İbrahim aka, avvalo yana bir marta assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Instagramda o'sha After Tuning asoschi bo'laman. Lekin o'zi aslida unaqa emas. Maktab paytimda to'g'risini aytsam, aka bir 3 soatcha ishlardi-da. Xo'rusim, ish zo'r qilib bersak, normal to'playsa 500 so'm berishardi. Bu ishni ko'p qilmaganman. Mardikordan ham battar ishlaydi-ku. Bitta bola choy sotyapti. Choy endi. Oddiy choy. Bakalashkada. Ha, bakalashkada choy damlab, muzdek qilib sotyapti. Undoki og'iz ichardi-ku. Mazasi shunaqa narsa bo'lardi. 2000-yillardan pastida ko'pi biladi shunaqa. Aka choyni ichib bildim. 100 so'm dedi. Bitti vereyim mi? Bitti oğlum. Bitti çoğum ben muz ve zor. On son neyse de. Adam etti de satken sen. Yok ya abi. Az yine çoçtu adamı koşu. Kerti beti yok uyarı otken bir. Anı bana ben bu kadar aşkıldı. Bu kendi sanki zor neyse değil mi sen? Anı bana de ki hıkim sende. Ben motoru koysan sen. Zor ideyeni verdi. İrti işine çıkamam. Onta çakıldım. Op çıktım. Bir saatte sat buldum. Qo'limda 1000 so'm pul turibdi, 100 so'mdan choy sotilgan. Qo'limda 1000 so'm turibdi. Voydan 1 soatda 1000 so'm topdim. Mana Gulkaromda 3 soat dedim. Qo'limga 300 so'm, 400 so'm berib qo'shardim. Amallab u yoqda oqil bakalashga topdim, qildim, yana sotolmandi. Nima zo'r ketyapti? Ani bola chiqmagan. Kasal bo'lganmi, bilmayman. Bitta manman, chunasmi? Bakalashga topish problema bo'yapti-da, chunasmi? Hozir bakalashkalar VIP-u. Hozir aytaman, ani hamma bezgasi ichib bu joyga qo'yib ketadi-yu, u payt bakalashgacha problema-da topishdi. Bambit ko'p bo'lardi, oq qopqot qilib bo'lsa, ukam bakalashkani qatdan olsan deb odamni ana qilardi azgina. Maşına zorup uçtum. Bitti bakacağım. Bekeleşkilerdi. Bu ayda o ben. Yapıyordu o ben. Bekeleşki boyarken o da o ben. 50 litre bekeleşki getirgen mi? Okay. Orkanda iki de koptu. Maşına kılıp. Üç kere yatırıp pişkom. Kelardım. Mahalleden otsam bolla kulardı. Hemen bu makalatı uğratacak. Ya abi ya. Nime teri yürüpsen. Ya abi cinli misin? Ha kullerin. Salla bana ki yapleşemem. Nime kısam yaşlı olası desem. Çay. Bunda kıganizde var mı? Mariyacı kurum turuş gereği dedi. Bekleş gidelim. O zaman sentrofkası var. Çünkü biz mi? Hem soktan uyuyordum ben, uyuyordum ben. Bir odan yenge çay çıktı ki ya. Hakem denem, adam denem. Hemeden kokpul topfon ben. Ne var ne? Ki ortaya çekemem ben gitmesin ya. Gider bildi kınamızı yağdı adam. Şu anda Bayce'ye diken çay çıktı. Bayce. Şöpetti. Onu kıyam ben ben de ki o ayda o attı. Ben zıkı o attı. Garoti. Bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizni xizmatingizda. Ibrohim aka, avvalo yana bir marta assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xursand bo'ldim va rozi bo'lganingizga suhbatga. Mana shu kunlarda mashina tematikasida o'zini blogini olib boradigan, ijtimoiy tarmoqlarda videolarni qo'yib boradigan insonlar bilan ko'proq intervyu qilyapman. O'zi siz ham juda ham mashhursiz Instagramda ko'p ko'rib turamiz. To'g'risi mana ko'p savollarim bor-da, sizni ham qidirib chiqdim, intervyu bergan ekanlarmi deyman, Ibrohim aka berganlarmi deb qidirib chiqdik-da. To'g'risi to'liq ma'lumot olmadim. Shuning uchun oldingizga keldik. Aka, keling bir boshdan gapirib bersangiz. Qano bo'lgan? Qayerlisiz? Qaysi maktabda o'qigansiz? Qayerda tug'ilgansiz? Oybek aka, o'zi intervyu berish niyatim bor edi.
obyekan podpislari bo'lsa, boshda biratga qiziqdim. Qani kim mendan intervyu olar ekan deb. Qarasam obyekan o'zlar kelyapti. Oke intervyu olishidan oldin o'ziga gapirib berdim nima bo'lganini. Toni kanalingizni kuzatib chiqdim. O'sha xudo xolasa yaxshi tanlov qilibsiz oke. Xudo xolasa endi men hammasini gapirib beraman. Podpislaringiz zerkxonasi bo'ldi, lekin qiziq tema bo'ladi. O'zi oke ko'pchilik mendan so'raydi. Oke intervyu qiling, bitta o'zingiz kanalingizga qiziqamiz yo'q deb. Endi xudo xolasa shu bizani ham muxlislarimiz, podpislarimiz bordi. O'zi Turkiyada İstanbul'da yakında buldu de. Sayıqat. Primo efirde, Ayvaşı adres mesela Primo efirde 5 minutli çoğu sot kendime veriyordum. O damla için kızık gitip aldı de çoğusuma. Şenler ki yani ben interviyü verişim gerek. Yani o damla toparlanıp bacaydı, patpişli. O ki doğumunu ettiğin, doğumunu mu bugün Primo efirde ne buldum? Ben avukatla baktım de. Şey, avukatım kep kaldı, yedim. Çünkü buna temel tu yap kaldı. Daha kalası buldu. Şey, yani, agar obekamni podpislarni meni taniydiganlar bo'lsa, sizlarga qiziq hamma o'sha boshidan noldan hozirgi mana shu paytgacha nima narsa bo'lgan bo'lsa aytib beraman. Unda sizni bugun eshitishga tayyorman. Bugun o'zi eshitishga keldim oldingizga. Va menimcha obunachilaringizga ham, mana obunachilarimga ham qiziq bo'ladi. Hozirda asosan biznesmenlar bilan, tadbirkorlar bilan intervyu qilayotganim sababi o'zim shu sohadaman. Lekin men ham sizlar uje qaytar relsga tushib olgansizlar, katta tadbirkor desam ham bo'ladi. Biz ham shunga harakat qilamiz. Shuni sizlardan bilib-bilib biz ham qanaqadir hayotimizni ishlatamiz shu narsa. Shuning uchun bir boshdan gapirib bersangiz. Bo'ldi gap yo'q. Bo'ldi endi Oybek aka, boshlaymiz. Birinchi, agar siz podpislaringiz meni tanimaydigan bo'lsa, o'sha okalarimizga. Bola men Instagramda, xudo xolasa ko'pchilik tanigan meni. Instagramda o'sha After Tuning asoschisi bo'laman, Ikrom Ibrohim. Yoshim 28, 94-yilman. 22 iyulda Toshkentda tug'ilganman. Xo'p, o'zim tanishtirdim. Endi birinchi biznesimni sizga aytib beraman, Oybek aka. Juda ham qiziq bo'lgan. Ko'pchilik menimcha anaqa deb o'ylaydi. Ko'pchilik emas, o'zi bir kommentariyada ko'chirib aytishadi, bu bolani adasi boydi. Adas pul tikkan bunga, o'shancha anaqa Mercedes haydab yuribdi, mashinada joy qilib bergan, adasini pulini ishlatib yaxshi qilyapti yo'q deyshadi. Shunaqa deyishgani ham yaxshi o'zi, oke. Lekin o'zi aslida unaqa emas. Meni otam, tog'ammi qaymoq sexlari bordi. O'sha qaymoqni qaymoq smetanalar bo'ladi, upakovkali. Shunaqalarni magazinga tarqatuvchi shopir bo'lganlar. O'zingiz bilasiz, shopirlar unaqa katta oylik olmaydi. Endi onalar ko'p uyda xizmat qiladi. Shunaqa. I 3ta aka ukamiz oilada. Oilaviy 5tamiz, 3ta o'g'limiz, 2ta akam borlar, eng kichkinasi menmi. Hech kim menga yordam bermagan, masalan, adam men o'g'lim 30 ming dollar biznes qilib bermaganlarda, ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi. Alloh taolo endi shunaqa bizga bundan alhamdulillah shukrdamiz. O'shanga oke birinchi biznesim nimadan kelib chiqqan? Maktab paytimda 2003 yillarda boshlagan. 2000 yil birinchi sinfga chiqqanman deyman, men 3-chi sinfda edim. Bizi ko'chada cho'milishlarga borardi-ku bolalar bilan yoshligimizda cho'milishlarga borardi-ku. Birinchi biznesim o'shanda cho'milishda dala bo'lardi, dalaning orqasidan gulkarom bor-ku. Gulkarom dalasi bo'lardi. O'sha paytda bizga ani gulkarom tezda tirishardi. Gulkaromni bitta olganingizda uni 4ta anaqasidan ani qanaqadir yashil bayi chiqib kelgan, o'shani tozalanardi, keyin bitta joyga to'playardi. To'g'risini aytsam, oke bir 3 soatcha ishlardi-ku. 3 soat ishlardi, bizga o'sha paytda 300 so'm pul berishardi. 300 so'm, 400 so'm ish zo'r qilib bersak, normal to'playsak 500 so'm berishardi. Birinchi biznesim shu, o'sha qilardi bolalar bilan kelib, o'sha pulga masalan salatli non, u bilan narsalar yerdi. Lekin bu ishni ko'p qilmaganman. Birinchi qo'limga pul ushlagan paytimni aytib bera olmayman sizga. Men shu pulni ishlab topdim, tushunasizmi? Men shu otam bermadilar, adam bermadilar, hech kim bermadi, men pul ishladim, men olmadim.
qiziq bo'ldi, azgina qildim, lekin og'ir ish edi. Shunaqa daddalik chiqib ketardi, ya'ni qurtlar yurardi yerlarda deb, qurtlar chiqib men bitta o'ldirsangiz, u chaplanib bir balo qotib qolardi, keyin qaytayotgan cho'milib borardi. Konkret, ya'ni mardikordan ham battar ish edi u. O'tdi shunaqa, hammani ishlatib turishardi, pulni berishardi. Keyin mahallaga kelganman. Mani mahallam Sergeli 7 Kanechka bo'ladi. Kanechka o'sha bilmaydigan akalarimizga Aptozani Kanechkasi bo'ladi, bilsanglar. Aptoza hammasi o'sha yerga keladi, odamlar yig'ib keyin ketadi. O'zi bitta yig'iladigan joyi Kanechka deyiladi. O'sha yerda Sergeli 7da Kanechka bo'lardi, Aptoza taxlam turardi. Eng oxirgi stansiyasi bu. O'sha yerda keyin bitta qarasam, bitta bola choy sotyapti. Choy endi. Oddiy choy. Bakalashkadan? Ha, bakalashkada. Choy damlab, muzdek qilib sotyapti. Ha. Oldim bilsiz, ani gazli suv, bezgan suvlachi, unchacha ani odamlar ichmasdi, vodoprovoddan suv to'ldirib ichib yurishar. Siz ham men ham shu. Undoki og'iz ichardi-ku, ba'zi shunaqa narsalar bo'lardi. Ani hozir aka yoshlar hammasi nima, og'iz 0.5 suv olib ichyapti-ku. Oldin unaqa emasdi. Kranlardan anda xil qilib, qo'llardan anda ichgan paytlar bo'lgan. Menda sizda buni endi hozirgi ani yoshlar emas, oldingi yoshlar biladi. Ham 2000-chi yillardan pastida ko'pi biladi shunaqa. Muzdek choy qilib sotyapti. O'sha bolani kuzatganman-da menda. Qarasam yaxshi sotyapti. Konkurent yo'q, bitta o'zi sotyapti. Uchirib tashlayapti-da choyni. Keyin men bordim. Aka choyni ichib bildim. 100 so'm dedi. Bitti beringmi? Bitti oğlum. Bitti çoğum ben muzde zor. Vay dedim. Yüzümden bunu karama kuzumu aldı. 6-7 satı vardı. 600 sim işledi. Ben tamam ben. Ben itti harılıp. Misalçı. Şimdi uçanak kılıp. Uyu abi ola kılıp. Gülkaramı toz elap. Kolum tur yüzüm pul veriş attım. Ben bitti. Lekin bu böyle. Çoğu satı biznes vardı. Dedi ki ben. İçtim. Karasam. 10 son narsa de. Davaydim qani shuni bilan hozir uyga kiraman dedim. 5 ta dona qilib ko'raman dedim. Tarsas bakalashga yig'dimda ko'chadan uyga kirdim de. Cho'g'indi, choy suv qo'ydim. Suv qaynadi, uyoq-bu yoq qildim, damladim de, olib chiqaman de. Chonsini olib chiqaman muzdek qilib. Qarati bet yo'q, uyalayotganim yo'q. Ani bola menga buqa qarash qildi. Tandi nima emasdan sotyapsan, uyoq-bu yoq de. Okay dedim. Mashinalar odam etdilar dedim men. Yo'q bo'lar. Odam etdilar sotgan. Sen yo'q, yo'q. Mana azgina cho'chdi odamni qo'shib. Men o'zim sotmoqchiman. Sen kutting deb qayda olish mumkin. Odam etdilar choy sotarkan sen. Mana shu choy sotgan edilar. O'shanga chiqdim. Aka sen mendan bo'lsa bir 4 yoshmi katta bo'ladi. Ha, bo'ldi. Mana sotaverdi. Kulli keyin ustimdan. Choy qaytdi ko'ri choyini dedim mundoq ko'rdi. Ba'zi de kuldi de. Men jinni nima kulyapti desam. Men ichiga shamasi bilan sovurmanda choyni. U bola filtr qilar ekanda, filtrdan o'tkazib, dokani, filtr qanaqa oddiy dokadan mundoq qo'ysiz, shama dokadan olib ketib choy o'tishadi. Sotsam klientlar qaytarib beradi. Keyin u bola ketdi, meni choyim qolib ketdimi? U bola ketgandan keyin ana avtobuslar kelyapti, meni choyimni oladi, boshqa choyga. Nima oldi? Ukamda senga zo'r narsa aytayman san. Ana boladagi hikmasan. Men noto'g'ri qo'ysan, sen choyga demaysan. Jinnimisan, shama g'alati yurdi. Ha, biz shamani yutoramiz yurdi. Pelida ichsan, shama tegida qoladi, to'koramiz. Ha, buni endi qanaqasi biz tegi tushiramiz. Bu shamani dokada o'tkazgin san. Dokada o'tkazsang, yo'q-yo'q, zo'r ideyani berdi. Ertaga shunaqa chiqaman dedi. Bakalashkalarni yig'dim, 10 ta bakalashka yig'dim. Ertasi kuni ham onamlarga aytdim, opadan masalan biznes qilamiz, yo'q-da oldim. Qo'lni ko'tarib ketamiz, yaxshi yusimdan sotar ekanmiz, yo'q-da. O'sha paytda opamlar, xolamlar o'zi farqasi bozorda ana shikalat, pikalat, pista, qurt sotiladi, shuna sotardilar-da. Opam ham o'sha yerga yordamlashgan chiqardilar-da. O'sha paytda ozgina qiyinchilik bo'lgan. Masalan, akam ham ish qilib yurardi, o'rtancha akam uyda o'tirardi, u ham endi kichkina bo'lamiz. Keyin opam o'rgatdilar, dokadan qildim, 10 ta choy qildim, olib chiqdim, 1 soatda sot bo'ldim-da. Qo'limda 1000 so'm pul turibdi, 100 so'mdan choy sotilgan. Qo'limda 1000 so'm turibdi, voy dedim, 1 soatda 1000 so'm topdim. Men Gulkaromda 3 soat dedim, qo'limga 300 so'm, 400 so'm berib qo'shardim. Vashi zo'r edi, 1 soatda 10 ta sotgan bo'lsam, ertangi kunga, hozir yana tez
bakkalashga topiydi, tez qilib chiqaman. Amallab u yoq bu yoq qilib bakkalashga topdim, qildim, yana sotolmadi. Nima zo'r ketyapti, ana bola chiqmagan, kasal bo'lganmi bilmayman, bitta manman, chunonsimi. Keyin o'yladim, bakkalashga topish problema bo'ldi-da, chunonsimi. Hozir bakkalashga VIP-u, hozir aytamanmi, ana hamma bezgasi ichib bu joyga qo'yib ketadi-yu, u payt bakkalashgacha problemada topishdi. Odamlar qaraydi, ana bakkalashgani, ana chetidi, mana men bu bakkalashgani, men betidi ko'ki bilan qopqo, ko'ki to'g'ri kelishga Mr. Bindan Şer Oldin Şeyda qiladi. Xumor paydo qiladi. Pulingni ko'paytiradi. Tez payga kirsang agar. Uyquga to'y olmaysan. Kunduzi ishla olmaysan. Bir kirsang chiqa olmaysan. Tez payga kirsang agar. İşlerin yolda çölde. Telefon daim kolda. Doğru yürülmeysen yolda. Despayga kirsang agar. Ortala sizlarga musofirda yurganligi Rossiyadan O'zbekistonga pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, ota-onalarga telefonlarga pul tashlamoqchi bo'lsangiz, Despay taklif qiladi. Mr. Bin taklif qiladi ortala. Sog' bo'linglar. Ergide. Ben bambit kok vardı, ok kop atık bozsan. Kam, bakkalashgani hatta olsan deb odamda ana qilardi azgina. Osha qopqoq bilan mana cheti to'g'ri kelishga tushundingizmi? Misol uchun ko'kka oqib bo'lsangiz g'alatida. Yo'q, qizil Coca-Cola'da qizil bo'ladi. Qizilga Hydro Life ko'k probkasini tiqib qo'ysangiz, kam, mana qatdan oldim. Bakkalashgan bilan probkani bosib-bosadan olsam, keyin men aka okeladan so'radim, bakkalashga qatdan olsa bo'ladi. Sen bitta joy sotar ekan, qimmat. 20 so'mda otdi bakkalashgan. 20 so'mda otdi, qimmat. Men turdimda, keyin davay dedim. Bu joydan topishim kerak edimda, kim mashina bozoriga yetib qolishdi menga. Ukam dedi mashina bozoriga borsa endi bozor edi, ko'chada tiqilib yotadi bakkalashgan. Va haqiqatan dedim, ana bir xil ana makulatura yig'ib yuradigan ochlarni esladimda, bakkalashga o'xshab mashina bozoriga uchdim. Pechkom borardim, chunki avtobusdan pul bo'lardi. Pechkom bordimda bakkala bitta borsam ano payti bor ekan, o'sha payt to'r kelib qolganmanda. Voqli bor bo'lmaydi, bakkalashga terganida, o'zining payti bor. Soat 6 da bozor jimjit bo'ladi. Ko'chada siprotgan odamlar chiqadi. O'sha yerda hech kim bo'lmaydi, bemalol bakkalashga terasiz. Bitta vaqtdan bakkalashkilar. Voy do'man, gap yo'q do'man. Bakkalashga bor ekan do'man. 50 ta bakkalashga terganman, aka. 50 ta bakkalashga terib, orqamda 2 ta qopni mashina qilib pishkom kelardim. Mashina qilib pishkom kelardim. Chunki uyimdan mashina bozorgacha 3 km chiqadi. 3 km pishkom kelardim. Mahalladan o'tsam bolalar kulardi. Men bu makalaturachi yo'q-yo, nima terib yuribsan, ey bol, jinnimisan? Ha, kullaring salla bilan keyin gaplashamanmi? Lekin kirdim. Makalashgani chayib chiqish kerak hammasini. Choyi mana mehnatini qarang aytaman sizga. Choyga mehnati bitta bakkalashgani olaman. Bakkalashga eng problemi bakkalashga yig'ib kelish. Bakkalashgani uyga to'kasiz. Uyga to'kasiz, bakkalashgani olasiz, ichini chayasiz yaxlab. Ichini chayganingizdan keyin katta kastrilkada 40 litrlik kastrilkada suv qo'yasiz. Suvni qaynatasiz. Suvni qaynatganingizdan keyin yana yonida kichkina kastrilkada unni ham suv qaynatasiz, unga ham achchu qilib choy qo'shasiz. U achchu choy bo'ladi. Ana keyin o'zimga idish qilib olganman. Uyda sex yarata olmadim, chunonsin. Uyda sex yarata olmadim. Karochi o'zi 1.5 litrli bakkalashkaga bitta ana cho'mich bo'lardi. O'shandan 2 ta solardim mana shunda. Men poyiz o'tadi ana o'tiruvchi. İkide çomuz solardım, ikişkini anundan çaydan azgini koysam o yüzden çay rengi deyim ki o kadar rengi vardı çoğansımı klientle alışkı. Ben şuna profesyonel olup gittikken ben anu klientleden soru oken ben de. Demek ki sen yakışır alışsın desem çay bunda kıyganızda var o.
Marvacha ko'rinib turish kerak edi. Bakalash kerak edi, prozrachniy bakalash kerak edi, choyi. To'q qo'yorsiz, odamlar yoqmaydi. Ochiq qo'yorsiz ham yoqmaydi. O'zini sentrovkasi bor, tushundingizmi? Kraskan podbor qiladi, shunaqa podbor qilardim-da. Ana choy to'qarib ketsa, keyingi anunda shunaqa analiz qilardim, ana cho'michda 2ta emas, 2.5 ta solaman. Yo'qda ochiq bo'lsa 2.5 tamasi 1.5 ta solib turib, ana choydan ko'proq solaman. Cho'y shunaqa podbor qilardim. Qarang, o'sha suv ikkita suv qaynatasiz, keyin unga varonka qo'yasiz, varonkani ustidan 4 qavat doka qilasiz. Mayda shamali ham bor-da, o'sha shamali tushib ketmasligi uchun dokani qo'yasiz, keyin choy qo'yasiz, mayda shamali qop ketadi. Bir choy fonni to'ladimi? Keyin qop qog'ini buraysiz-da. Hali dinni tiqib bo'lmaydi sirasi. Hali dinni buzib qo'y, chunki choy issiq turibdi-da. Choy ichib sochsiz ham kerak-da. Qaynoq suv qo'ysiz, bakalash kerib ketadi. Keyin uni vannaga vannaga muzdek suv to'ldirasiz. Qanaqa vannani ichiga bitta kichkina vanna qo'yardim, tushunasizmi? Agar vannani o'zini to'ldirib qo'ysangiz, u suv ilib qoladi bittada. Sirkulyatsiya bo'lish kerak, suv aylanib turish kerak ichida, tushunasizmi? Vannani ichiga bitta vanna olganmiz, opam top berganlar, hammasiga opam yordam beryotiladi, chunki yaxshi biznes. Opamda mana anu xolini oldiga bormayman, tirichiligini ham mana shunda qilamiz. Vanna qo'yardim, vannani tegi shlankani tiqardim-da, ustiga choy qilardim. Suv toshib, vannaga tushurardi, sirkulyatsiya bo'lardi. Muzdek turardi. U muzdekdan keyin olasiz, artasiz, keyin xaladinniga solasiz. Chunki suvni muzdekida bo'lgan o'sha suvni muzdekida muzlagan choy kinetiga yoqmasdi-da, tushunasizmi? Tez ilib qolardi. Xaladinnidan muz qilib olib chiqsangiz, odamni olardi. Bitta ichadi, qo'yib qo'ygandan keyin bitta reyska borganda yana olib ichish uchun muzdek turish uchun xaladinniga qo'yardim. Keyin xaladinnidan olib, keyin olib chiqasiz-da, 100 so'mga sotilardi shu narsa aka. 100 so'm. Ara mehnatini sotardingiz, eng ko'p. Endi qara, eng ko'p sotganim 100 ta choyni o'zi tayinlash, aka, ish normal ishda, tushunasizmi? 100 ta yaqin sotdim, mana 80 nechtadir sotganman, eng ko'pi. Lekin kuniga stabilni 50 tadan past bo'lmasdi. 50 tadan tepa sotardim. 50 tadan past bo'lsa, ana o'zim kechira olmasdim-da. Men uji kuniga 5000 so'mdan ko'p olib kirishim kerak uyga, tushunasizmi? Choyni shunaqa biznes qilib oldimmi? Men soqqani uyyotaman, uyyotaman, bu yoqdan yangi choy chiqdi ham. Ana o'sha paytda bu uji 2004-yilgi payt. 2004 dan 2005 yarimiga sotganman o'zi. Pul narman ishlayman. Akamdan ham, adamdan ham, hammadan ko'p pul topolman, demadi. Keyin o'rtancha akam ham menga qo'shilgan. Birlik qilamiz, yo'q-yo'q deb. Keyin o'shanda Bayje degan choy chiqqan, o'sha paytda. Bayje birinchi bo'lib mevali choy chiqargan. Shoptoli, uzumli, qulupnayli choy chiqargan. Uni qilganmanmi, voy yengilik bo'ldimi? Mevali choymi, odam ichib, voy deyapti, mazza qilyapti, garochi chotki ketyapti. Opam bu yoqdan urishyaptilar, xaladinnini buzasan, xaladinniga tiqma, xaladinnini buzasan, man choy shunaqa klinikadagi muzdek olib chiqay deb xaladinnidan produktlarni olardim, choy tiqib tashlayverdim. Opam iflos, jonimga tegdi, choyni sotma, xaladinni buzasan, yo'q deganman. Men opa dedim, sizga bitta narsa qilaman, jib bo'lib qolasizmi? Malikaga tushganmiz, malika dedim, u payt malika emas, Xadri bo'lardi, Noy ko'cha bo'lardi. Shunda olganmanda, Indizit degan xaladinni olib berganman 8000 so'mga. O'sha xaladinni aka men yaqinda so'radim, bor ekanda, turgan ekan. Indizitni, ana Atlantis degan xaladinnisiz, 400 nechidir dollar o'sha xaladinni. Qarang, shu paytda 8000 so'mga qolgan. 8000 so'mga opamga bitta olib bersam, opam mashinada qarab qoldilar. Voy do'stlar, duh kamerni xaladinni, u ana eski xaladinni, endi xaladinni ko'rganmisiz, xaladinni buzma deb to'ponoq qotiradi opamni. Bitta olib bersan, opam vashi shoktaladi. Xolaganingni qilma xaladinni deb. Opadim, lekin bunga choy tiqib turmasan, ma'muni yebsan, bunga umman tiqmaysan, bu yangi xaladinni, meniki bu, yo'q bo'ldi. Bo'pti, ana xaladinni ishlatyotibman. Keyin o'sha paytda ana DVD-lar endi chiqqan payt edi. Uyga DVD olganman, televizor olganman, aka. Velosiped olganman, aka. Ana ustimdan kulgan bolalar velosipedimga o'chirtki turardi.
bitta mana haydab kelishga. O'zisi bolni kulardi. Chor soat olsam biz futbol o'ynaymiz, manzaq bu yo'q, bu yo'q. Velosiped ana PlayStation 1 chiqqan Sony, o'shani olganman, meni uyimga bolni chiqishardi. Aka o'chirsga turardi, narsa o'ynagan. Chunki boy oilani ham o'g'illarda unaqa narsa yo'q edi, okay? Mahallada boy oilalar bo'lardi. O'g'liga velosiped olib bergan bo'lsa, menda hamma narsa bordi, okay? PlayStation olganman, Sony 1. Velosipedim bor, DVD, televizor, hamma, ya'ni pulim bordi. Nima bor? Qichuq narsa bormi? Olaman bormanda. Chunki pulvi maktabda mor, okay? Og'anim bor, ketdi kamtirga men to'layman. Hamma narsa yo'q, men yo'q, qattan pul topib olsan, ha, sana chor sotaman, yo'q, yo'qsan. Bizdagi pulisko bo'lsa, o'rtoqlar ko'payib ketib qoladi, yo'qingiz. Ishnaqa, ishnaqa bolalar paydo bo'lib qoldi, men shedirik qilib to'lab, mana qilib qilib yuraman. Oka chor sotayotganimda, o'sha maktabda bilsiz, avtobusni kelib ketadiganlar bo'ladi. Bilaman, ana agar o'zi ham ko'rayotgan bo'lsa, Arofat, Ike, Malika, yana o'pchi to'rtta qiz alaqada kelardi, avtobusni kelib ketardi. Bolalar ham avtobusni kelib ketardi, chunki bolalar bilardi meni chor sotishimni. Qizni bilib qolmasin dedim-da. Shunaqa ana qilardim, niyat qilardim. Shu chor sotayotganda avtobusga kirsam, qizni o'tirgan bo'lmasin dedim-da, chog'isman. Men aka 12:15 tamidi, nechindir soat tugirdi. Men yugurib uyga borardim. Kiyimlarni alishtirib, choy olib chiqardim. Soat 1da shu 1ga yaqin uje choy kanechkada bo'lardim-da. Endi ana qizni bemalol yurib kelguncha uje men chiqib olardim, chog'isman. 38-avtobus bor. 38-avtobusning ishi men bunda choy ham sotardim-da, aka klientlarga boram. Shopirlarga ham sotardim. Keyin avtobus ichida o'tirgan odamlarga ham sotardim-da. Choy olasizmi, muzdek choy olsam olardi ko'pchilik ham-da. Bitta chiqdim-da. Aka 38 ga bitta chiqaman. Shopirga sotdim. Keyin nima qildim? Choy olasizmi, sen to'rtta qiz o'tiribdi-yu. Voy dedim, nima? Ibodat qoldi-da. Voy onay. Lekin voy ibomi, ibomi bo'lib qoldi. Shunaq qizarib ketdim, qochdim-da, chog'isman. Voy onangni, nima ko'rdim, ertaga tema bo'laman, 100% bo'laman, borib etmayman menni. Etmayman meni, yo'q. Lekin ikkinchisi ham shunaqa bo'lib qoldi. Ana Malika bilan Arofat degan qiz o'tiribdi. Shunaq shopir yonida o'tirgan ekan-da. Shunaq san, "Ha, ibodat" dedi. Voy! Nima gapsan? Choy sotasanmi deyapti? Yo'q, men sotmayman. Pulni olib keberaman, choyini olmanda. Sotmayman. Ibo, alo bratanam, shopiram. Ibo, meni kechagi choyingdan qolgan bakalashkalar. Bakalash serib yurmishsan, voy onasini. Ana qizni turib, bakalashga ham terasanmi deyapti-da. Voy odamlar, ana nima deyishni bilmayapman-da. Ayyo, ana og'animga qarashib turaman-da. Mashta paytda yo'q, anda-qanda san. Ana birodana pul beryapti, birodanam zapal qilib yostiladi mana-da. Endi haligi nima deyishni bilmayapman. O'zimchalik forchkani qidiryapman, yemayapti-da. Maktabga borsam, tema ketdi-yu, aka. Birinchi kunida indashmagan, birinchi kunida qochib ketganman-da, chog'isman. Lekin ikkinchi kunida kelsam, ibo choy sotar ekan degan gapdi endi-da. Ustozam turib, ibo, nechta choy sotasan kuniga deyapti ustozam-da. Voy krisalarim. Men qara nima ketdilar san? Yo, men aytmadim, men aytmadim. O'zi bo'ldi, topolmaysiz kim aytgani. Ha, choy sotaman, vaqtda endi yo'q, anda-qandaqa deganman. Keyin ko'rib ketgan o'shanda yomon uyalganman. Chunki bolalar bilardi, bolalar choy sotishimni bilardi. Nima unaqa pul ko'p olib yuribsan, yo'q, olsa. Ha, choy sotolmayman, mana shunaqa pul ishlayapman. Pul VIP. Nima kamtir o'yinsalar to'lab ana qilardim. Keyin o'sha qizni qarichi bilib olgan, keyin Vest maktab bilib ketgan. Choy sotishimni. Yaxshi bo'lgan ekan. Ana bekinib, bekinib qizarib ham yurmasdim. Bemalol ana Arofat bilan Malikada chiqsa, "Men choy ichib ketlaring, mazza qilib muzdiysan." "Ay, rahmat, rahmat." choy bo'lib ketgan. Keyin choy biznesi zo'r bo'lganda, keyin sekin uje konkurentlar paydo bo'lgan. O'zimni o'rtoqlarim
o'zim uchun ustimda kulgan o'rtoqlarim ibo choy sotib DVD, PlayStation, televizor oysiga xaladinni olib beribdi degan gap yurgan mahallada tushundingizmi? Lekin buni ana bolalar ham aytgandi onasi. Plus ko'chada yuraversanmi? Sanamcho sot iboga o'xshab, yo'q, men senga qilib beraman deb konkurentlar paydo bo'lgan. Mahallamda, o'zimni mahallamda ikkita bola chiqqan. 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 10ta chochimiz edi endi, okay. Abaro tushib ketdi uje. Aytaman, 60 70 sotardim. 50 tagi tushib qoldi, 40 tagi tushib qoldi, 30 tagi tushib qoldi-da. Konkurent ko'pdi, chunki mani klientlarim ham boshqalarga o'tib ketib qoldi. Nimaga? Chunki men bitta choy sotasiz-ku. Xabaringiz laboratoriyalar granitsalar ochilgan. Ishonchli boshliq kerak bo'lsa, mana shu nomerda Ikrom aka nomerlari bor. Videoni ko'ringlar, kelmasligi oxirida tushuntirib o'taman. Assalomu alaykum. Aziz musofirda yurilgan akalarimiz, ukalarimiz. Granitsa mana 3 yil tanaffusdan so'ng xudo xolasa mana ochildi. Bemalol borib kelishingiz mumkin. Mana xizmatingizda Toyota Land Cruiser Prado, Opel Zafira, yana bizda 2 mashin bor. 2 mashin mana bugun granitsaga chiqib ketdi. Toyota Land Cruiser 900 ka va Lexus 570. Wi-Fi'miz bor. YouTube qonli kino ko'rib ketishingiz mumkin. Bolichalarimiz bor, har bir akalarimiz, ukalarimiz uchun zarachiklar bor. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Registratsiya o'tib ketganmi, prosrochnimi, hech narsa yo'qmi? Yo'lga, GAIPAYga bemalol xavotir olmasangiz bo'ladi. Azizlar, bu mashinani hech kim to'xtatmaydi desa ham bo'ladi. Hammasiga o'zimiz javob berib, chiroylik olib borib olib kelamiz. Mana ko'rgan bo'lsanglar, mana shu mashinalarda akam g'izitib, g'izo borib, g'izo olib keladi. Bu statuslar akamni. Garantiyali mashinalar, maza qilib olib kelasizlar, komfort hamma sharoiti bor. Xudo xolasa Oybekdan desanglar, skidka ham bor. Telefonlarga murojaat qilinglar, sog' bo'linglar. Mistermi tavsiya qilaman. Bitta choy olib chiqqanda men obshi 6ta choy olib chiqardim, 3ta 3ta. Ha ha. 3ta 3ta choy olib chiqasiz, sotasiz, ya'ni kirib ketasiz. Ko'p choy olib chiqsangiz ilib qoladi. Mahallam yaqin edi. Deydi bo'lsa 50 metrmi shunaqa chiqadi unga. O'sha 50 metr uyga chiqqunimcha ana bolalar klientlarimni sotib tashlaydi. Ha. Uydan choy olib chiqib chiqqunimcha ham bir 7-8 minut vaqt ketadi. O'shani sotib tashlaydimi? Keyin cho'ti qarasam choy abro tushib ketyapti. Qarasam bu biznes qoladi, aka. Birinchilar meni pul topganim shu bo'lgan. Bolalar hech kim misolchi bu narsalar uyimdagilar olib bermaganda o'zim hammasiga harakat qilganman. O'sha darajada ota-onasi ham o'sha bolamga o'sha PlayStation velosiped olib beringlar, normalni pul bo'ladi. PlayStationni o'sha paytda men 150 ming so'mga olganman. PlayStationni 150 ming so'mga olganman, keyin televizor olganman. Televizor ham esimda bor. Televizorni 300 ming so'mga olganman, DVDni 100 ming so'mga olganman. DVDni 100 ming so'mga olganman, xaladinni o'sha 800 ming, velosiped balobattar. Keyin uyda o'tirganman. Nima ish keyin qilishni bilmayapman. Uje men uje mehnat ko'rib qo'ydim-da, shu chunki pulsiz o'tira olmayman, okay? Masalan, kichkina bolalar pul top qo'ysa, okay, keyin uyga qamab qo'ysangiz, o'tirsiz, uje u bola o'tira olmaydi, uje pul ishlab qo'ydi-da u. Pul topish kerak. Masalan, siz ham pul ishlaysiz, qanaqadir oyiga keltiradigan pulingiz bor-da, uje to'xtab qolsa chidolmaysiz, pul topishim kerak. Mana endi oilangiz ham bo'lmasa, bitta o'zingiz. Mana o'zingizni o'zingiz kechira olmaysiz, pul ishlab turganman, qanaqasiga mashtaq bo'lib qolgan-da menda. Pul ishlashim kerak edi, shunchami? O'sha paytda keyin qotdi akam mashina bozoriga chiqib yurardilar-da. Akam ham qilmagan ishlar qolmagan, qassobchilik qilganlar, kafilchilik, bo'lishkachilik, remontchilik, karuchi qilmagan ishlar qolmagan. Oxiri mashina bozorida bitta og'aylar olib chiqqan, yur u yoqqa qilamiz deb. Menga opam aytganlar, bor akeni oldiga chiqqin deganlar. Nusrat ekanda o'sha Nusrat iboni ham olib chiq, o'zing bilan nimadir o'rgat. U yoqqa mashina bozorida katta joyi, u bu ish topib olar deganlar. Mashina bozori ham men yotib olgandim-da. Chunki bakalash terib yurardim men. Qatta nima narsa borligini bilardim-da mashina bozorida. Lekin mashina bozoriga chiqdim men maktabdan kelib.
maktabdan çıkardım, maktabdan ki bir de moşun zorda bulardım, saat bir de. Abetki bir de moşun zorda bulardım çünkü saat 12 neçide dur ders girdi, 12.40 ile de uydu bulardım. Çünkü çoğu saat gelmen o, abduğuz selabına vas olup gitken ben, abduğuz ben gittik kim bulardım. Abduğuz'u çıkardım, moşun zorda çıkıp bulardım. Çünkü abduğuz selabı hem de tanış, okey moşun zor geçirsem ya böyle çekey, kerimez böyle uyabı dedi. 15 minuta moşun zor getirdim, 3 kilometre yakın. De çıkardım ki aylanıp yürürdüm, akamı korardım, o payet akamım işlerim zor bulmasını yürürdü dedi, akam bozordu. De ki, şuna nasip oldu, akam ettiler ki, akam tanırıf geçip o geldi. Hazır akam, ben şu Uzbekistan boyu için, kopçili beledi, sünniçiliyem, en numara edin tanırıf şekli. Akam. Ben şu maçtan zordu, tüningi, kırp geçişim boyu için, şu tüningi, menga shu ko'p narsalarni tuning demasin, mashina ozor temasida, mashina temasida ko'p narsani o'rgatgan akam, ustozim o'zi birinchi ustozim akamda o'zimman. Bolalar choy sotgandan keyin men mukechilik ham qilganman. Mukechilik ham qilganman-da, o'sha mashina bozorida sotiladigan mashinalarni yuvib berardi. U ishni ko'p qilmaganman, qilgan bo'lsam bir oycha qilganman. Yoqmagan menga, to'g'risini sam, chunki qiyin ish edi, silish ham qiyin edi. Kanaldan su op ki, kiti suunu kurtarıp gelir, şunla ki azap nası, kurtarıp kinetlen yuveriş. Bitti moşinege, kiti çeyle yetmeseydi, bitti moşinege, kemide, altısı çeyle buluş gerek. Op gelesi, okey, ooo, naroda op gelesi, bitti sefes buldu çoğansın, şunla ki. Kopi yüken izlenken, kopiye kemide, üçte çeyle ketardı, kopiyini yok varışın. Ağır iş, kempül bir koşardı, ağır iş bulmagan, mukechiliyam. Kim şu akam aldı yürgen ben, ki akam tur geldi, ibadı geldi, hans. Ben bu latteden ap çıkkındı geldi. Uşu patte, delfin latteni bilesin mi oku? Delfin latte 2006 yılda branche çıkan paytanı. Kareski yazılı bulardı, ki nisadı yani bulardı, delfin latteni de. Ki, delfin latte ap çıktı geldi. Karıçayı tuttular, pulişle olasam oldular. Kolumge minsin verdiler. Delfinlatte bitti kırsam, delfinlatte karoçi 600'müş nakayken. Bitti op çıktım da, bitti versem, kinet ki, böyle rahmet oldu. Böyle yaşıyordum, turistim pulişle oldum. Yani onu de kinetten koruduk ya, manyam op çıkıp verdi. Ökem manyam op çıkıp verdi, ökem manyam koşu vardı, işte zekes oldu. Minsimden. Bitti kırdım, yani bitti op çıkıp ondan. Üç çelesinden 1200 pul kaldı, kolumda 1600 pul durdu. Vuh dedim, 5 minit vaktan gitmedi dedi ama önce pazar organım değil mi? Çünkü bizim içkardan nasıl sat alıp kilitliğe o zaman şu triçilik kıladığına faydam koyup saç satıladığına nasıl organım demiş çünkü bizim de uydu pulum var, çoğdan kogam, abrotti pulum var ki hakem et geldi. Ve ben şu nesane, ben sanki turizeli isimden haber hemen geldi. 20 tane pul tikkendi geldi. 20 tane 9000 pul buldu. Kırdı 20 tane aldım, 9000 pul buldu. Ortadan çekken bile, daha satıyla maşını Muhammed dağmendi, ortadan çekken de Muhammed. Daha satıyla uyabı aldım, Muhammed buldu, daha ayıdı. 9000 pul tiktim, ap çıkıp, okey, 1.5000'den sattı almıza. Yok. 1.5000'den. Bitti satıdan 1000 pul kattı. O saçı en de çıkan paytıydı. Maşın azarı içiydi. Üçte adam satardı. Yani klientli kımmetem diyemesiydi. Olar dedi. Kımmetlisi bazardan topamasıydı. Çoğuz mu? Bazardan topamasıydı. Klientli varıp ben de geldim nerede de, az ubicayla gibi bilirsin, milli tomlayı kesiyiz, serfetki alayım dedi. Alayım, ama ki, ben şaka şaka, yani ben onunca kalitir veremem, turu başladı, ben turu. Ama ki, zor tatu çıkan kurganmışsınız, ben de ki, delfinle terisinden kılın ya, ben oyun yerdim, delfin tatu ise, delfinle terisinden kılın nerede, üçün dizim, delfin terisinden kılın nerede ise, kan delfinle terisinden, ona ineyim ben bu, neyse delfin, kedi ya bunu yedi de. Neyse delfin geçken. Doğuştu delfinlik ama hemen ama ki bana delfinler asım tutur, delfin asım tutardı. Hemen şuna deyirdi. Delfin latte deyişerdi böyle sizlerken. Delfin latte deyişerdi. Hemen delfin latte. Hakikaten ama delfinler asım tutur diyor.
Kam delfin neş bu? 1.5 million ama. Delfin terisi şuna qarz olmadı otdi. 1.5 million. Ne? Oga, kelindigan va, oke qarasam shunaqa desam, klientlar olar ekan. Oke delfin terisidan qilingan latta bor, yo bu. Odamni ko'rib ulattani hayron qotdi. O'zi hamma doka ishlatadi, bilasiz. Doka bo'lmasdi, bilasizmi? Ani mashinani artganingizda, ani suvni qop ketardi, yaxshi emas edi. Yaxshidan siqib turib, yana artsiz, ani suvni sidirab yuraverardi-ku. Unda klientlar bitta artotdi, ham tinni artotdi, suv qoldirmayapti, tushunasizmi? Lekin klientlarga sotyapmiz, 20 ta sotchi sotib tashladi, oke, bir kunda. Bir kunda oke 1000 so'mdan qoldi, 20 000 so'm pul. Vox zo'r biznes bu ham nomizadi. Keyin shu biznesni bitta kirib keyin 50 taga pul tikdi, yo'q-yo'q qildi. Bu ham keyin xoladi. Bu keyin West bozorda bo'lib ketdi. Menga o'xshab sotadiganlar ham ko'payib ketdi, tushunasizmi? Keyin bu biznes ham xoladi. O'zi bitta biznesda oke boshida mazza qoladigan qaymoq bo'ladi. Qaymog'ini yeb olasiz, keyin undan oyog'i bo'ldi, aka. Oddiy, foydali ish bo'lib qoladi. Mana hozirgi bizning avtotuningdan xuddi shunaqa. Bitta yengil olib kelasiz, mana shu narsani olib kelasiz-da, mazza qilib sotasiz, keyin bundan ko'payib ketadi. Keyin bu qiziq bo'lmay qoladi. Keyin siz mana narsani qidirib yurasiz. Mana shu narsani qidirib yurasiz. Mana shuni olib kelib sotaman, pul ishlab olamanda, mana shuni narsani qidirib yurasiz. Bu yaxshi narsa, yengil-yengil qo'rasiz, bitta ishda qotib qolmaysiz. Keyin shu ish delfinlarda temasi xuladi. Keyin akamga aytamanman, aka domman. Qarachi bo'ldi, delfinlarda sotilmayapti, aka. Bo'ldi, ukam o'zi narxi bo'lsa, sotib tashi, men bilan ishlaysan, tonirovkani o'rganasan, debdilar. Bo'pti, xo'p, dedim. Shunda keyin akamni ustozlari bo'lardi. Ibrohim aka degan, Fazil aka degan. Bitti ustozga ikkita akukani tiqmayman deganlar-da. Bilasiz, akuka bitta joyda ishlamaydi. Sani urush bo'ladi yoki aka ukaga ish buyuradi. Uka kelgan, sen o'zing qil, senga aytildi yo'qmi? Fazil aka degan ustozlariga o'rtancha akam berganlar. Ibrohim aka degan ustozlariga meni berganlar, tushunasizmi? Endi aka tanirovkan u brat endi shunaqa ichardilar brat. Mani ustozim Ibrohim aka ichardi brat, qotib qolar, u bilan yurardim, popkasini ko'tarib popkada tanirovkalar bo'lardi. Qo'llichi yedirib yuborardi suvga. Popka qilinardi-da. Spesialni tanirovka uchun popka tiktirtirganmiz-da. Orqaga tanirovkalarni sop qo'ylardi suvli. Ana chilpashka ninzi bo'lib yurardim. Tanirovka klientga ko'rsatish uchun mashina olib berardim mana aka deb. Shu Ibrohim aka bilan ana qilardim. Shogird bo'lganman. Akam rosa ko'p so'kib tashirdi-da, mana. Uri endi aka uradi-yu, kasini urib, yo'q-yo'q qilib. Men siz bilan ishlamayman, siz amda qilasiz deb Sharq Ibrohimga ketib qo'yganlar. Ular bilan ishlaganman, aka. Bozorda yurardi u Ibrohimga klientlarni shunaqa o'rab qo'yardi, aka. Ana normalni, ana klient o'sha tanirovka urdirtirmasa ham u urdirtirib yuborardi, chunki shunaqa klientni ichiga kirib yuborardi. Unaqa qobiliyat hech kimda ham yo'q-da, misolan. O'shalarni o'rganib, tanirovka qilib yurardi. O'sha paytda orqa laboy tanirovka qilish 8 ming so'm bo'lardi, aka. Orqa laboy ikkita forchkasi bilan 8 ming so'm bo'lardi. 4 teshik urilmasdi, u payt ruxsat yo'q edi. Ko'pchilik orqasini o'ziga qilardi, keyin konzirovka qilardi. Orqa laboyga o'sha yaxshi plyonkadan 8 ming so'm. Keyin xitob plyonka ko'radi, xitob plyonkalar 5.5 ming, 5 ming so'm ham qilardi. Lekin u brat bilan mashina bozorida tanirovka kechirib ko'p bo'lganda, tanirovka kechirib ko'p bo'lgan sababli biz Uruzorda yurardi. Lekin Parkenskiy bozorida tanirovka qilib yurardi. Mashina bozorida konkurent ko'pligidan ish yo'q, tushunasizmi? O'sha tu brat klientlarni o'rab, uyoqda qilib o'sha yerda qilardi. Juda ham qiyin bo'lardi ular bilan ishlash. Chunki avtobusga o'tirib Uruzorga borardim. Brat o'zlari Samarqand darvozasida turardilar-da. Samarqand darvozasidan chiqardilar. Men popkani ko'tarib borardim, o'sha yerda aylanib yurardi, sotardi. Keyin parda chiqqan mashinaning orqasiga. Mashinaning orqasiga parda chiqqanda o'sha paytda yengillik bo'lgan. Chunki tanirovkaga gay gapirardi-da. Straf bor edi. Pardaga ruxsat chiqdi. Parda trendga chiqib ketgan. Parda foyda yaxshi bo'lardi-yu.
menga vasha qiyin bo'lardi. Chonsin endi o'yling pop kedi, ikkita qo'lni pardi. Tashlab yurardi, olganda yurardim. Yana endi u pardani uyimga olib borardim, o'rizordan. Uydan keyin yana o'rizorga chonsin, ana magazinlarga qo'yib tursa, qo'yda tirishmasdi. Qo'yib turinglar, aka, ertaga chiqib olib ketaman, mana uyga olib borib kelish qiyin bo'ldi. Sizga olay ukam, menga tinchlik kerak, yo'q, yo'q derdi. O'sha paytda parda 7000 so'm bo'lardi. Parda u trendga chiqib ketgan paytda o'sha Ibrohim aka meni qo'limga okey, shansiz 1000 so'm, 1600 so'm pul berib qo'yardi ishlaganimga. Yo'lkir pulka ham narsasi ichida. Yo'lkir pulkasi bilan yo'q, bir 1000 so'm pul qolardi. Vashi qiyin edi, qotgan mehnatimga umuman arzimas edi. Akamga aytdi, "Aka, menga kam pul beryaptilar, yo'q, olsan ko'tingni qiz, sen o'zi pul berishing kerak o'zi bu odamga" dedilar. "Sen pul berishing kerak o'zi bu odamga, sen o'rgatyapti-ku, pul berayotganiga rahmat sen-chi?" Bo'ldi, jim o'tirganda o'rgangan deganlar. "Ha, bo'ldi, xo'p" deganman. "Sendan bir u odamdan tez o'rgangin, tez o'rganib, keyin o'zing addingni chiq, bo'ldi. Sen unga tekin ishsan hozir. Sen pul so'rashing kerak yo'q undan, nima? Men sen o'rgansang, keyin kayf qilasan, pulni ko'rib." Deganlar. Okey qarang, ertalab turardim. Bu yo parda og'ir bo'lardi. Sim o'rtasi parda 14 ta, 15 ta parda qo'limda yurardi. 7 ta parda bu yoqda, 7 ta parda bu yoqda. Orqamga popga uydan chiqib ketardim. Mashrutka bo'lardi, O'rzorga qatnaydigan. O'sha mashrutkachilar meni kirgizmasdi edi. Mashrutkasiga sen pardan ko'p, sen hozir 3 ta odamni o'rnini olsang, ukam yo 3 ta odam o'rnini pulni bersan yo chiqmaydi deyapti. Keyin zo'rg'i gaplashib 2 ta kishi odam pulni berardimni, pardani qo'yardim. Ibrohimga menga qo'lingga bir kishilik yo'lki deb yopdi. Keyin tushuntirganman ularga. Lekin O'rzorga o'sham bilan borardim. Endi O'rzorga ertalab soat 10 da O'rzorda bo'lishim kerak. O'rzor kechqurun soat yozda 7 ga chiniydi. Endi 7 gacha polni pardan ko'tarib yurishingiz kerak, okey? Shunda qazob bo'lardi, yana qarashib ham yurardimni. Keyin qaytayotganda, keyin Ibrohim akani bizning mahallamizga yetmasdan uylar bo'lardi, ayollar turardi. Bozorlik qilib berardilar, o'zlari Samarqand darvozasiga kirib, keyin Sergeliga o'tardi. Endi okey, popga har kuni bozorlik qilib berardi. Guruch, margarin, bir balo, orqada popga ikkita qo'lni pardi, yana ikkita qo'lni sedga ketardim. Vash qiyin bo'lardi, keyin chidab ishlab kelganman. Bir yarim yildan oshib ishlaganman. 8 oymi, 7 oy ishlaganman. Keyin usta bo'lganman. Chunki Ibrohim aka akam nimaga Ibrohim akadan o'rgangan deganlarni keyin tushunib yetganman-da. Akam menga ishonmasdilar-da, pulimga berish. Chichib qo'ysan, hozir kakka qilib qo'ysan, yo'q, yo'q debdi. U Ibrohim aka misolchun ichardi, yo'q, yo'q qilardi, ana qilardi. Menga puffi yerib qo'yardi. "Ma, qirtasha" dedilar-da. Men shuna qilib o'rganib olganman-da tez. Lekin o'rgan bo'lgandan keyin akam o'zlariga men bilan ishlaysan deb keyin o'zlariga oldilar. Ko'chada akam bilan yurardi, qarash yurardim. Keyin shunaqa bo'lgan. Keyin akam bitta taklif bergan, "Ukam, sen ko'chada popka ko'tarib yurma. Sen anaqa qilgan bitta servis olgan, shu servisni ishlagan" deganlarda. Keyin akam aytgan, "Men kerak emas, sen klient top yuraman, yo'q, seni klienting yo'q uje. Sen klientni uje telefon qilib kelyapti" deganlarda. O'sha paytda Nokia 1100 telefonlar chiqqan. O'sha paytda opam bilan olganmiz, akamga bo'ylarda osib yurish bo'lardi, qimmat bo'lardi. Telefon chiqqandan keyin akam klientlari ko'payib ketgandi. Bo'lsa klientlar akam qidirib yurardi telefonlar chiqmagan payt. Telefon ko'p bo'lgan, keyin fen chiqqan tonirovkada. Bilasiz, fen bilan qilishadi. Oldin fen degan narsa bo'lmagan. Fen degan narsa chiqqanda bizni serizdagi borardi-da, tokini pulini berib rezetka fenni qo'yib ishlatib ana qo'yardi-da. Keyin bitta joyda pastani qo'rardi-da, keyin u o'zi yetib qolgan. Undan ko'ra sen masga har bitta rezetka fenni ishlatishingga pul berasan. Masni arendaga ol undan ko'ra. Pana joy, quyosh ishlamaysan, mazza qilib ishlaysan degan. Akamga ham yoqqan. Ani buradan o'zi shunaqa aytuvdi, joy olganlar.
Keyin joy olganmiz. Keyin servis olgan, servisni to'ldirib tashaganmiz. Odamlar ko'rib mazza qilib kelardi kinetlar. Ko'cha duvda o'tirmasa, servis kelardi, salqinda o'tiribdi. Bu yerda biz plyonka qilib beramiz. Keyin o'sha yerda ishladi u. Tanirovkada o'zi mana professional bo'lib ketganman. Tanirovkada pulni ishlardi. O'zim pul topmasdim. Chunki pul ishlab, oxirsa akam berardilar. Akam pul chiqarib berardilar-da, keyin ancha yil ishladim. Adashmasam, men shu 2009-gacha ishladim-da akam bilan. O'zi 2006 boshlanzor kirdim. Ani odam bilan yo'q-yo'q bir yil ishladim. 2007 keyin akam bilan 2 yil ishlaganman. 2009-da bo'ldi-da. 2009-dan emas, mana shu 2008 yarimigacha kelgan nima bo'ldiki, akam u seriyadan chiqib ketaman deb qoldilar. Chunki arendatorlar shunaqa edi, ana bir xillari bor, ishingiz yaxshi bo'lsa arendani oshirib qo'yadi. Arendani oshirib qo'yadi, shunaqa narsa bo'ldi. Akam yoqmadi u narsa. Keyin pastdan yaxshiroq servis chiqib qoldi. Bizning ishxonani pastroqdan zo'r servis chiqib qoldi deb. Keyin menga aytdilar o'zlari, "Ukam, bilib, sen mana shu yerda qolgin" dedilar. Chunki akam o'sha yerda общий servisni boshqarardilar. Arendasini qimmat qilib olgan. Men kichkina joyni olgin deb sen dedi. Mana shu o'ziga arenda berganda, men pastdan naro joyi olaman deganlar. Lekin men bo'ldim, xo'p deganman, menga ham yaxshi addinni chiqqanman o'sha akam bilan, o'zim addinni soqqa qilaman. Addinni chiqdilar. Addinni chiqqanlardan keyin o't menga qoldi-da, keyin men o'tni yurg'azdim. O'tni yurg'azdim, yaxshi bo'ldi. Ish zo'r ketyapti, normalni soqqa to'xfonman. Oq o'sha paytda dollar bor-u, 250 ming so'm bo'lgan o'sha paytda. Men 2 kunda 300 ming so'm pul topardim o'sha paytda. 2 kunda 300 ming so'm pul topardim. 2 kunda 100 dollar qilib qo'yardim, pulimni. Pul yig'ib yotardim, maktabga chiqadigan bo'laman bo'lsam. Maktabdan kelib chiqardim, maktabga pashti bormaganman. 8-9 o'qimaganman pashti, aka. 8-9 8da tak borib yurganman, 9 pashti o'qimaganman. Faqat dushanba juma borib turardim, chunki ustoz shunaqa degan. Kelib yurgan yo'q, yoki saladan ham bolalar o'rganib, men ham chiqmayman, ibodatga kelmayman, yo'q-yo'qing gap bo'lmasin degan. Keyin o'zim ishlab, keyin menga shogird kerak bo'lgan. Chunki u ish ko'p, bitta yordamchi kerak-da menga. Bir qidirganman, kim olsam bo'lar ekansam, keyin bitta og'aynim, o'zim sindoshim, Sher degan bola, Sherzod ismi. Bir marta gaplashib qolsam, gamburgerli xonada ishlayman, ishga kira olmayman deydi. Keyin men aytaman, nima qilasan yo'lsam, go'sht so'rab beraman deydi. Keyin o'zini ham ko'rganman. "O" deganman, "Nech pul olsan shu yerdan" deganman. Ertalab 8 dan kechqurun 8 gacha ishlarkan, 7000 so'm pul olar ekan. Men oldimga chiqdim, soat 9'da chiqasandim, kechqurun soat 6'da ketasandim, 10 ming so'm pul beramandim. Voy zo'ru, yo'q, chiqdim, ertasi kuni chiqdi, ishladi, 10 ming so'm beraman, unga ham yo'qotdi, menga ham yo'qotdi, Timur o'zimni sindoshim. Keyin u bilan biznesni olib ketdi, yaxshi zo'r ketyapti. Okay. Keyin uje 9'ni bitiradigan paytim kelyapti uje. 2010 bitirganman, adashmasam. Şey 2009'da akam bilan deniz chiqqanman. Şu 2010 kelgan paytda, okay, 2010'da men 15 ming dollar pul yig'ib qo'yganman, okay. Pastda 20 ming dollar ham desam ham bo'ladi. 20 ming dollar pul yig'ib qo'yganman, 9-sinf bola. 20 ming dollarga 15 ming dollarga Nexus 2 olsa bo'lardi. Bemalol o'zi oladigan paytim. Lekin opam aytganlar, opam kontroli kuchli yurardi. Opam pul yig'ishi mushni bilardilar. Topgan pulimni opamga olib kelardim. Opam o'zlari chotki yig'ib dollar qilib qo'yardilar. Ana opam pulga kuchli qaraydilar, mana shunaqa. Yig'igan menga ani motivatsiya berib turardilar. "O, ibo zo'r ketyapsan. O, 5000 dollar bo'ldi. Ibo 7000 dollar. Ibo 10000 dollar bo'ldi. Ibo 15000 dollar bo'ldi. Bemorani zo'r mashina olsang bo'ladi" deyotiladi. Voy do'man, gap yo'doman. O'sha paytda aka Lacetti berardi o'sha pulga aka. Lacetti 19000, 20000 dollar bo'lardi. Lacetti berardi o'sha paytda. Lacetti olsam, hozir qo'shnilar vaqti jinni bo'lib qoladi deyapmanda, chosim. Adamda 02 Jiguri lari bo'lardi. Deya opadan zo'r mashina olmaydim.
haydash bilmiyor hozir. Adam aytdi, Lacetti olma. Sen bilmiyorsan, da olasan, urasan, dabdala qilasan, bosasan, uyoqib oldi. Jiguli oldi. Jiguli olganman, okey. 05 olganman. Birinchi olgan mashinam 2400 dollarga olganman. 2400 dollarga olganman de. Kim shir o'g'ani bilan ishlab, kechqurun Jiguli'da yurardi. Kalonkalar qo'yib olganman, yo'g'i bitsibiz. Kalonka bo'lasin, qanaqa kalonka, okey. Eshsiz jinni bo'lasin. Mikrolab, anaqa bor, Kantor kalonkasi. O'shani ana radioli anaqaga tiqib qo'yib, nima edi? Mikrofon tiqib orqaga mikrolab qo'yib qo'yardim, chaqasi. Lekin o'shani eshitib baland qilib, pirala olmaganman hali. Chaqasimi? Mahallada yurardim, og'anlarim bilan, bits-bits qilib, gayini ko'rsam muzlab qolardim. Okey, gayini ko'rsam bor. Okey. Shunda mashinani chetga qo'yardim-da, pishqom gayini kechirib kutib o'tirardim-da, okey. Bir 5-6 soat kutganman gayilan kechini. Okey. 100% oldan o'tsa, meni to'xtatadi. Mashina strafnoga, men strafnoga mashina kirsa bo'ldi, uje mashinangga uxlading degan narsa yurardi o'sha paytda. Keyin anaqa bo'lgan, u mashinani haydaganmanda, keyin adam 02lar ko'p buzilardi, keyin adamga padar qilganman u mashinani. Adami soling hayding, yo'q yo'q deganman. Keyin adam ishlari ozgina mazasi bo'lmagan, keyin obrotga pul kerak bo'lgan. Aborotlarga ham pul berganman da, bayadi. Qaymoq yo'q yo'q qilinglar, aborot qilinglar. Men mashinada yuring mazza qilib. Ha, 02 bo'ldi, sotib yuboring deganman. 02 larni sotib olganlar, o'sha payt 02 larni 800 dollarga sotganlar. 800 dollar sotganlar, 2800 dollarga, oke 400 dollarga kasimshim olganlar. To'y o'sha paytda akamni to'yi bo'layotgan bo'lganda. Akaning to'yiga chunki ne deyarlar, 2010 yil bo'lganda akam to'y. Lekin o'sha paytda akam to'ylarga olganlar, keyin men adam o'sha mashinangizni pulini menga bering, o'z ishlating deganman. Keyin o'sha maktab bitirganimdan keyin сразу Nexia 2 olganman, okey. Uncha bola ham ololmaydi. 9-sinf bola Nexia 2 o'sha paytda okey, kak hozirgi urvingda Gentra. Yangi. Ha, yangi Gentra de, misol. 9-sinf bola pul ishlab Gentra oldi degan gap yo'q de hozir. Hamma bola o'qib yuribdi de. Men shu payt ishlab yurganman de, okey. Nexia 2 uje olishga pulim yetyapti de. Keyin opam Nexia 2 olgan ekanlar. Nexia 2 uje sal tushgan payt. Esidan Nexia 2 20 ming dollarga chiqib ketgan paytlar bo'lganda. Salondan Nexia 2 ni 14 ming dollarga olganmiz. Yani önce maktabda okuyorum, pravam yok. Hala Nexia 2 başta okuyorum ben. Çünkü prava veriyorum, kolejde okuyorum ben de, politeknikede okuyorum ben. O da prava verirdi, bası. De Nexia 2 okuyorum ben, ki Nexia 2 okuyorum ben. Kegin, tuning sohası üşende kep çıkan ki ben de. Nexia 2 okuyorum ben de, uzun üşende tuning ile okuyorum ben, bozorda. Bozorda tanirovkada nimi günahı koplu topşim gibi sebep. Yani lamina sürülüyor diyor, bilasım kılmasın için. Ha, tanirovka bo'lardi, faqat kelgan laminasi kirib kelgan. O'zbekiston kirib kelganda laminasi bizni urib berardi mashina bozorida. En nomer 1 tanirovkachi akam bo'lsa-da, 2-chi o'rinda pachti men turardim-da. Ana sher og'anim bilan Bangladeshda sherdi, narmani soqqa qilganmiz-da. Keyin biz u ham konkurentlar ko'p edi, lekin bizning klientimiz bo'lardi. Keyin o'sha Nexia 2 olganimda Nexia 2 ga tuning qilishni boshlaganman, okey. Nexia 2 ga o'sha paytda birinchi bo'lib Malibu rul chiqqandi. Malibu rul 600 dollar bo'lardi. Men bitta BU'sini qidirib topib 250 dollarga olganman. Keyin Nexia 2 ga Lacetti sedanini qo'yish modeli bo'lardi. Lacetti sedanini qo'yganman. Tuning bo'ldi, shu mashina chaqasmi. Ikki salonlardan seri joy bo'ladi. Ha, o'shatini boshqacha rang qo'yaman, chaqasmi. Keyin farasiga angliski glass qo'yaman, okey. Keyin orqa faralariga qanaqadir ana palasali qilib tuningda qo'yaman. Ha, shu keyin mashina tuning bo'ldi. Odamlar ko'ziga tushibdi, mahallaga kirib kelsam, ashlan qo'yib kirib kelardim, okey. Hamma har yerda kayf qo'yardim, chaqasmi. Lekin subwoofer qo'yganman, kolonkalar qo'yib, shu mashinani tuning qilganman. O'sha paytda mashinamning nomeri 211 bo'lardi. Men 11 raqamiga qiziqardim o'zim.
11'ga qiziqardim de. Ana yoqardi. Mashina bozoriga chiqib yurardim, akam oldi keldim-ku. 2008-yilda pachti. Pishkom borardim de, maktabdan uyga kelardim. Uydan pishkom navshnida eshitib ketardim. O'sha payt ana telefonlar bo'lardi. 53 Express Musiclar, keyin ana har xil ana 33-31-00 shuna MP3, 60 MP3li ashil eshitib yurardim hamma. Na o'sha paytda okay, navshini chiqardim de, men zarubijni ashulida ishlardim ko'proq. Okay, shunaqa mahalladan chiqib ketishimda men chunosim uje kak mashinada ketyapman men. De quloqimda navshini, mashinamda shunaqa kolonkasi baland ashula bor, men mashinada ketyapman. Men ketyapman, menga qarayotgan odamlar uje chunosim. Okay, ha, tasavvur qilaman. Shuna xayolda bo'lasiz, bilasiz. Ashula sizga shuna qaniq berib qo'yadi ana. Motivatsiya berib tashlaydi. Ashula eshitsangiz, bitta yaxshi bo'lgan qizingiz bilan ketyapsiz, okay? Tipa, Titanik qanday qilib, nima qiladi? Sog'sin. Ana ashula eshitsangiz, Lamborghini yurisiz, okay? Okay, o'sha paytda shunaqa orzu qilardim. Oq Lacetti bo'lsa de, menda derdim, chog'sin. O'sha Lacetti shunaqa tuning qilingan bo'lish kerakki, hamma odam qarayapti sizga. U mashina bitta dona sizda, boshqa hech kimda yo'q. Mashina tuning qilingan, kolonkasi balandi. Siz ashula eshitib ketyapsiz. Sekin mahalladan chiqib ketyapsiz, hamma sizga qarayapti. Hammani havasi kelyapti. Mashina bola zo'r qilib qo'ygandi shu mashinani. Yorib qo'ygan deb qizlar ham qarayapti, aka. Qizlarni bemalol o'rab qo'ya olasiz. Shu mashina bor, hamma narsa bor. Bemalol ana qo'yas, chunki xuddi mashinaga narsa bo'lardi, aka. Aka shu narsa bo'lganda, bilasizmi, bo'lgan, qarang. Nexi 2 ni olganimdan keyin Nexi 2 men Lacetti olaman deb o'zimga maqsad qo'yganman, oq Lacetti. Ki oq Lacetti otgan paytimda salondan Lacetti chiqarish to'xtatilgan. 2014-dan aytaman, Lacetti 2016 to'xtagandi o'zi. Lacetti tortilib qolgan, tushundingizmi? Kimdan shunaqa chiqadigan qilib qo'yishgandi. Keyin Gentra chiqqan. Gentra chiqqanda keyin men rossiyachgan Gentra ol, yangi mashina bu, uyobi, motori kichkina, hamma yomonlagan. Uyobi, men yomonlatib yoqmaydi, uyobi deganman, keyin uydilar mechgan Gentra ol, yangi mashina ol. Gentra PR bo'lgandi u payt. Hamma Gentra desa, "O" derdi. Gentra birinchi chiqqan paytda keyin pul to'laganman, aka. O'zim Nexi 2 mi, $14,000 olganman. 11,500 dollarga sotganmanda. 11,500 dollarga sotib, oldiga nech pullar qo'shganman? 17,000 olganman. 17,000ga Gentra olganman. Gentra pul to'laganman. Oq Gentra. Ha, oq Gentra. Lekin oq Gentra olganmanda, martda chiqadi deshgan. 2015-yil martda Gentra chiqqan. Xursandman, yangi mashina, yangi uyobi mashinaqa, ana yangi deb qanaqa, ana salondan chiqqan yangi emas, yangi chiqqan u, misol uchun mana hozir hamma anaqani kutib o'tiribdi-ku, 12-si. Ha, u ham kutilgan mashina bo'lganda, chunki lekin birinchi payt 2014 pul to'laganmanda chiqqan ko'chada yurman, hamma qarayapti. Keyin bunga 711 nomer taqaman deb niyat qilganmanda. Chunki 211, keyin bunga 711, chunki 7 bilasiz-ku ana takov raqami. Ga kirganmiz, bittasi 7 olib beraman deb va'da bergan. Keyin u aka harakat qilib ko'rgan, o'xshamagan. Keyin aytganman, Nexi 2 mi 211 taqilu deganman shu akalarga. Ukam 211ni faqat bir oyda chiqadi 211 degan. Yo 25 kun yo bir oyda qilgan. Va degan, "Aka, nima nomer bor unda?" deganman. Ukam 511 bor degan. 511 nomer bor, ukam nalisi degan. Va qarayam, 511 ham normal, etilishi yaxshi-ku, normal. 211 umuman ilojim yo'q. 711 yo'q, 711 ga ukam vashay umuman ilojim. Bering 511 deganman. 511 taqqanman Gentraga. Gentrani oki kam haydaganmanda. Keyin Gentrani tuning qilishga berganman. Salonni polni koja qilganman, oki oranjiy qilganman. Keyin spoilerlar taqqanman, uyobi yo'li qilganman, oki tuning qilishga 5 oy vaqt ketgan, oki o'shanga.
5 ay vaxt ketgan, 5 ay yotgan. Mani mashinam aniq bo'lgan. Test TV rejim bo'lganda. Ana birinchi spoiler ham menga taqilgan. Birinchi spoiler PR jinnisi bo'lgan, aka. Odamlarga 5-11 rasmga olib ketardi. Mashina tayyor bo'lgan, salonda qilingan, uyoq bu qilingan. O'shani hayolimda o'ylab yurardim. Xuddi shunaqa ok Lacetti, u ham o'zi Lacetti o'zi, Lacetti bo'lib chiqqanda jentraman. Voy davoma Allohdan shunaqa niyat qilganman, Alloh berdi, shuni menga davomandi. Ok Lacetti tuning qilingan, hamma qaraydi, kalonkasi ham jinni. Bu ibodat ama hayol qiladigan narsa, ertaga sen shu mashinada mahallada chiqib kelasan davomandi. Bu degan bitta o'tirganman, mashinaga mashina tayyor bo'lgan. Ok, mashinani olib chiqaman, odamlar yig'ilyapti-da. Chonsim, seriz o'zi. Hamma yig'ilib olgan, rasmlarga o'xshab yura olmayman. Telefonlarga olib tashlashyapti, unaqa qilishyapti, bunaqa qilishyapti. Voy devoma, voy devoma, mazza qoraman-da, chonsim. Endi bu anima maqtanish emas, kibrlanish emas. Misol uchun, odam, aka, zo'r narsa haydasi kelaman. Misol uchun bittasi Lamborghini olib haydaydi-ku. Lamborghini puli bor, to'g'ri, Lamborghini haydaydi. Nima qiladi? O'tib u yoqdan bu yoqqa borib keladi. U yoqdan bu yoqqa borib kelishki, misol uchun Lacetti'dan ham borib keladi. U nimadan mazza qiladi? O'sha Lamborghini oladi, odamlar qaraydimi? Havas keladimi? Anu mashinan jinni ekan-u deydim, u mazza kayib qoradi. Men o'sha narsadan kayib qilardim-da. Ke mahallaga olib borganman, aka, endi svetoforlarni to'xtasam, hamma rasmlarga olib so'rab yozdi, nima qilding bunga? Yo'q, bu anaqa-anaqa mahallaga borsam, ves mahalla tushib olgan, mahalla to'y bo'yotimni o'ylashyapti. Odamlar keyin ertasi kuni aytaman. Nam shunda eshitib yuradigan, ashulamni bitta qo'ydim, aka, jentriga. Qaniydim, xuddi shunaqa chiqib ketaman, hozir xayol qilganda. Chiqqanman aka, xuddi shunaqa situatsiya aka. Men u mashinada emas, men kak naushnikda eshitib ketyapman, lekin mashinada ketyapman. Tursan qizlar qarayapti, unaq qarayapti, ana mahalla, bolalar, uyobi, mashinada. Mashinada qarab turishdi. Men uyalib ketyapman o'zimchalik, uyalmay, aka, emotsiyalar kirib ketgan, 511 PR bo'lib ketgan aka. Sergelida aylangan 511 jentr yuribdi, anaqa anaqa degan 511 chiqib ketgan, aka. Короче, bozorga borganman 511. Vashi mushni yo'q, yo'q, vashi hayb bo'lib ketganda, aka. Lekin o'sha paytda ham tanlovga qilib yurardim. Keyin shunaqa narsa bo'lib qolgan, o'sha tuningga men kirib olganman, tushundingizmi? Chunki men aka spoiler qildirganman. Spoiler kim qilishini bilardim. Rulimni ana anatomiya qilib berishgan, o'shani bilardim. Yana chixolchi, pixolchi, mixolchi bo'l. Siz Lacetti'ngiz bo'lsa, men xuddi o'zimdagi mashinani tuning qilishi sizga qilib bera olardim, deyman. Chunki bilaman kimda nima qilishi, kimda nima qildirishim. Men qo'limdan kelmasa ham, misol uchun men tuning sohasida kerak narsalarni hammasini bilaman. Miyamni qop ketdi bu narsa. Kelgan tanirovka sohasi o'lib borgan, aka. Nimaga o'lib borgan? Konkurent kuchayib ketgan, birinchidan. Keyin ikkinchidan bizani joyi buzib tashlashgan. Yomon bo'lgan. Keyin shuna bizani serizi yonidan boks qurilganda, o'sha yerdan boks olganmiz, keyin bizani joyi buzib tashlagan. Klientlar keladi, bizani topa olmaydimi? Qaytib ketgan bir xillari. Klientski baza kamaygan. Keyin o'sha yerda seriz oldi, kichkina seriz oldi. Ishlarimiz ish kam, ish yo'q. Keyin qarasam, hamma pulimni bor budimmi 511 ga tikkanman, aka. Pulim qolmagan. Normalni pul ketgan, aka. O'sha paytda 8000 dollarcha pul ketgan, aka. Endi o'zingiz o'ylang, 17 000 ga jentraman, yana 8000 tikqanman, aka. 8000 2015-yil bo'yotgan narsa. Lekin pulim qolmagan, rulim bo'lardi-da, o'sha rulimni, 511 rulimni anatomistik qilib yasab turganman-da. U rulni men Cobalt'dan yasaganman-da, Cobalt ruldan men bitta zo'r qichu rul yaratganman, tushunasizmi? Ana o'sha paytda Malibu ruldan qilinardi u narsa. Malibu rul qimmat edi, aka. Qimmat bo'lganligi uchun
Menga to'g'ri kelmagandi, men Cobalt taqib ko'rganman. Malibu'ni knopkasini topganman, Cobalt qilganman. Ana rulchi bratan bo'lardi, yasa beradigandi. Shu rulchi bratan hayron qolgan. Ukam knopkasini qayerdan topdi? Malibu'ni uyoq bilan bunaqa qilganmiz, zo'r chiqqandi. O'zi u rul tegida aslida 700 dollarlik rul bo'lgan, lekin men u rulni 250 dollarga turg'azganman, tushunasizmi? Turg'azganman de, keyin zo'r bo'lgan, tanirovka sohasi o'lib boryaptimi? Uje to'rsangsan, tanirovka qiyin kelmayapti de, ujerda. Chunki kam topyapmiz, kuniga zo'rg'i 70 ming so'm pul topyapman, 20 ming yeb ichar ketyapti. Sher o'rtog'im 20 ming so'm beraman, o'zimga 30 ming so'm qoldi, oke? Uje uyda pul yo'q, pachti. Lekin bor pulimga uyoq bu yoq qilganmanda modullarimni sotib 1.5 ming dollar. Pachli 1.5 ming dollarga men qo'ni Cobalt rul sotib olganman. Keyin 3 nafar rul yasatganman o'zimdagi. O'zimdagi rulni yasatganmanda uyoq bu yoq qilib bir 10 tacha yasatganman shu rullarni. Ketmagan u rulni hech kim olmagan. Nimaga hech kim olmagan? U zo'r rul, tushunasizmi? Odamlarga kerakli odamlarga qiziq rulda reklama yo'q, tushunasizmi? Kimga sotishni bilmayman. Endi odamlar bormaysiz, men bunaqa rul olayin deb tushunasizmi? Telegram gruppalar bo'lardi u payt. Oldan bilgan bo'lsangiz, o'sha Telegram gruppalarda aylantirardim-da, tushunasizmi? Odamlar telefon qilmasdi, chunki Telegramlarga anu shunaqa kanallarga, gruppalarga yuborardim. Uncha anu puli bor odamlar bo'lmasdi u paytda. Voy onasini yemsin-doman. O'zi zo'rg'i qarz xurs olib shu 1.5 ming dollar pul tikdim. Bu ham o'xshamayaptimi domanda, tushunasizmi? Shu ham bo'lmayaptimi doman, keyin majburiy bo'lib qolgan armiyaga ketishimni. Ani rulim yotibdi nastroyeniyo, mana sen armiyaga ketib yuboraman dedim. Tushunasizmi, mashinam bor, lekin armiyaga ketdim. Armiyaga ketgandan keyin keldim-da. Sherdan so'raman, "Sher, ish qanaqa bo'ldi?" desam, sher aytadiki, "Ibodatda ish o'lgan bo'ldi." Qani bitta ishlab qo'y, bitta ishlasam, okey. Bir hafta ishladim. 50 ming, 60 ming pul topamiz dedi. Sher olgan edim, shu joy senga dedim. Men bu tanirovka qilmoqchi emasman dedim. Sen o'zing mashta olib keldim, bo'l men tanirovka qilmayman dedim. Menga yoqmayapti bu ish, men boshqa chiqib topaman dedim. Uyga borganman, uyda o'tirardim, okey. Bir sim pulim yo'q, qarzim bor. Lekin ko'timda qichchi mashina bor. Bezomir, tushunasizmi? Hozir shunaqa payt bo'lgan, uch 511 da kira qilaymi deb ham o'ylab qolganman-da. Pul yo'q, mashinaga benzin quyish kerak. Nasl olsin kerak, bu nasl yig'im kelyapti, lekin pul yo'q, okey. Qarzim bor, nima qilishni bilmayapman. Tanirovka uxladi. Hammasi uxladi. Nima qilayman? Tuning ham o'zimchalik kirib ko'rdim, rulga pul tikdim. Rul o'xshamadi. Rulda onasini yemsin yotibdi bir 2 ming dollarcha pul yotibdi. Rulni olib sindirib tashlagim kelyapti-da, okey. Lekin nima qilishni bilmayman. Karuchi, onasini yemsin deyapman. Nima qilaman endi buni? Yo'q, yo'q deganmanda, keyin yotgan ko'chada yuribman, bozorlarda aylanib, nima qilaydim? Ustunovkachi bo'lib ko'raymi deganman. Yo'q, ana qilib ko'raymi, nima edi? Ana bozordan nimadir olib chiqib klientlarga o'tkazib ko'raymi? Yo'q, yarashmaydi bunaqa narsa menga domanda. Keyin okey, Ahmadboy chiqqan, bilasizmi? Xabarim bor. Ahmadboy temasini eshitgan bo'lsangiz, Ahmadboy mana bilisi shunaqa ajiz tashib payt bo'lib ketgan. Ahmadboy temasida mashina bozorida okey, mashinalar bo'lib ketgan. Bilasizmi, Ahmadboyda va u onasining pulli chochilib ketgan, pulli vip bo'lgan, darsi ana o'ng qo'limni bir 8-9 ikkinchi ishsizda ham pul mo'ray bo'lganda, tushunasizmi? Karuchi, mashina bozorida mashina ham turibdi. Ahmadboyga sheriklar kelib qoldi oldimga-da, tushunasizmi? Keyin ketyapti. Ukam deyapti, "Men bu 511 Gentra kimniki ketyapti? Meniki deyapti. Sotasanmi?" deyapti. Men turamanda, "Yo'q, okey, sotmayman. Men bu normalni mehnatim ketgan deyapman-da. Sot," deyapti. "Aytgan pulingni beraman," deyapti. Lekin yo'q, okey deganman, sotmayman. Nimaga? Siz mashinam yoqtirib qoldingsan? Yo'q, qichiq ekan. Ukam hamma qarayapti, yo'qotdi, menga shunaqa narsa kerak edi. Okey, undan ko'ra mashinangiz ko'p ekan, mashinaga mashina qilib bering deganman. Turgani, "Yaxshi deyding," deganda,
puli vi pul edi. Yaxshi deyding, uy olib yordingan, keyin nima mashinangizni qilib beradiganman, deganman, turgan. 80-tacha mashina suribdi. Mashinadan tanlov ekan, Libboyni degan, Libboyni qilib berdingan. Puli vip do'di. Pul mori ekan, kichu qilib ber bo'ldi o'zingniki deb ketdi. Men aytdim, "Oke, davay kichu mashinani qilaylik, gentl qilmaylik nomma. Qaysini, Captiva'ni qilaylik" deganman. Bo'pti, qil degan. Men turgan bo'pti, kelishib olinglar oldi, nimadir qilaylik ussam. Kam pul ko'p, nech pul kerak senga tuning qilishinga? U pul mori uladi, oke. Choni 10 ming dollar ulaga pul emas. Kema turgan menda rulimni ko'rganda, "Dab qani birinchi bitta rul yasab ko'r Captiva'ga" degan. Captiva'si bitta rul yasab berganman, kompot bo'lganda, "Bo'lib kam tuningi nech pul ketadi" degan. "Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi" deganman men ham. Deb men Captiva'ni oldigan, "Men ukam qo'lim 20 ming dollar bitti bergan, qo'lim 20 ming dollar olganman, qo'lim tisrab ketyapti ham bunaqada. Uy onayni men qo'lim 20 ming dollar berib qo'ydi. Nima qilib beraman hozir bunga do'manda, chonsimi keyin qal ukam cho'tki narsa qilib ber bo'ldi" degan. "Oke, ko'p vaqt ketadi" deganman. "Bir oy ketasan. Ukam men senga ko'p pul beraman, sen faqat tez qilib ber" dedi. "Qancha bo'lsa beraman, lekin sen tez qilib ber" dedi. "Oke, biroz azor olinglar, u yoqib olganman" dedi. Bo'pti, davay bir oy srok degan, qo'lim 20 ming degan, Captiva'ni olib chiqib ket degan. Olib chiqib ketganman Captiva'ni. Uje menga tuningga zakaz tushdi, chonsmi? Tuningga zakaz tushdi. Uje mashinamni tuning qilgan joyga olib bordim. Mashinasiga rasod qo'yganman, oke. Halol ishlaganman. Puli ko'p deb turib yedirib tashlamaganman-da ularni. Ularni ko'pchilik yedirib tashlagan, hozir bilsangiz, oke. Xabarim bor. Bozorlarda yedirib, uy olib olib tashlardi. Ular yeganini bilib turib ham, oke, indamasdi, chonsmi? 10 ming dollarini uxlatib ketsam, maylan derdi. Uy olib olib anchadan qolib ketardi. Captiva'sini, oke, orqasiga televizorni qo'yib berganman. Oke, jinnaga o'xshaydi. Jinna tuning qilganman. Televizorni qo'yib, uy olib olib Captiva'ga pachti 30 ming dollarlik tuning qilingan, oke. 30 ming dollarlik tuning qilingan. Mashina haqiqatdan zo'r qilib berganman, chopki bo'lgan. Men o'zim 8 ming dollar foyda qilganman o'shandan. Mehnatimga. Chunki u odam bittasida tuningida, endi qaysi tuning joyligini aytmayman, o'sha tuningga borganda 50 ming dollar hisoblab berishgandi. Mana shu 50 ming dollarlik narsasini 30 ming dollarga qilib berganman, chonsim. Oke bilan bozorlarga tushaman. Endi uni mashinasi-yu. Oke nimadirlar tanlab bering. Men o'zimni didimda qilib ko'rmaysan. Oke u brat qurutniklarga dori sepadigan odam bo'lganda anaqada. O'sha Ahmad boyi rayoni bo'lardi. Chinoz adashmasam, o'sha Chinozni shuna qilishardi. Keyin u odamga pul tushib qolganda, "Zo'r kolonka magazin olib kiraman. Nima kolonka qo'yib beray, oke, brendlarni tanlaysan." "Kam, men bilmayman, o'zingga xohlaganingni qil" dedi. "Eng qimmat qaysi?" dedi. "Etom, bratan, ani tanishim, oke, eng qimmat qaysi? Sen ukam mana apparaturani yig'diringlar, 4 ming dollar bo'ladi hozir." Ki, oke, 4 ming dollar bo'lar ekansan, undan ham qimmati bormi dedi. "Qimmatini qil, yo'mi 10 ming dollarlik edi" dedi. "Yo, yo'q, odamman, tushunmaydi o'zi, kelgan tanlab qo'yapti." Lekin ishlar qilib, uyoqda qilib, oke, mashinasini bitkazganman. Mashinasini bitkazganimdan keyin, oke, bir oy vaqt ketgan, bir oydan oshib ketgan, bir yarim oycha vaqt ketgandi. Keyin mashinasi bitgandan keyin vashshi qizi joy bor, oke, eshitibsiz hozir. O'zi hayron qolasiz. Mashina bitdi, hali mashinani o'zi ko'rmadi. Ibodatni, "Ha, sen mashina sanda turib tursa, men olaman" dedi. Mashinasi menga birinchi bergan kuni, oke, mashinani sana aytib ketaman. Mashinani pulikini tegidan 400 dollar chiqib yotdi. Barida 1.5 ming dollar yotgan ekan, o'zi bilmayapti. Men o'shani olib chiqib hisob indamasam bilmaydi ham. "Alo, domo, oke, mashinangizda mana buncha pul chiqdi, o'pshi, mana bunaqa pul bor ekansan, mana bunaqa" dedi. "Ha, yo'q, bo'ldi, o'zingga olib qo'yaver, ukam, gaplashamiz, keyin" dedi. "Ha, oke, bu serozning pul, nimadir qilib qo'ysan, ey, bor, vaqtim yo'q, deb, bo'ldi, o'zingga olib qo'yaver, Abdushi, senga" dedi. "Abdushi, senga o'sha pul mehnat qilyapsan" dedi. "Va men bu yerda o'zi shunaqa mehnat qilyapman, pul olmasam, o'sha pulni olganda, chotki qilib ber" dedi. Oke, men pachti 1.5 ming dollar pul emas ularga, chonsmi?
Okey, bo'pti deyman. Mayli, okey, rozimisiz? Sen roziman, ayoba bo'ldi degan. Okey. Shu mashina bitgandan keyin ibo mashina sanda turib tursa, bit problema bo'lib qoldi degani, keyin bilsam Ahmad boy olib kirib ketishgan. Ahmad boy kim uchun bosishganini bilsiz. Endi bular ham sizingni bo'lishgani. Ahmad boy o'sha bosgan paytda bular pabekka chiqib ketibdi. Pabekka chiqib ketishgan, keyin men telefon qo'yman, telefonni o'chib, okey, mashina bir hafta chiqibdi. Qo'y nima qilaman buni nima yo'q. Yaxshi pulni olgan ekanman deyapman-da, jonsmi? Lekin telefon qilib qoldi menga. Alo, ibodat, sen mashina turibdimi? Ha, turibdi sen. Ha, menga qara, mashina di navrotli bor edi, sen hammasini yech deyapti-da. E, okey, g'alatimisiz, nima deysiz, nima yechaman? Men qaytarib olmayman bu narsani, sen. Ha, men senga qaytarib ol. Pulni qaytarib ber deyotganim yo'q do. O'sha navrodlaringni yechib ol, zavod qilib qo'ygan do'tida. Keyin aytdim, nimaga zavod qilib qo'yma, aka? Bu narsa perdelkini qilingan ko'p narsalar yo'q bo'lsa, menga qara o'shani olib sotib ol bo'ldi do'tida. Men aytdim, aka, nima bo'yapti? Tushuntiring, sen. U mashina, aka, kassoni bo'lgan, davlatga o'tib ketgan u mashinalar. Ham mashina davlatga o'tib ketgan u. Davlatga navrodlar bilan o'tib ketmasin deb u navrodni yechib oldi. Shunaqa degan, ha, bo'ldi, tushundim deydi. Ukam nech pul ketdi, o'xshaydi deydi. Okay, 30 ming dollar ketdi, yo'q, olsam. Ukam o'sha narsani yarimiga olib qol, 15 ming dollarga deydi. Yo'q, okay, men 15 ming dollarga olmayman bu narsani, sen 10 ming dollarga olib qol deydi. Yo'q, okay, tushunmayapsiz, men qimmat deyotganim yo'q, pulim yo'q bunaqa olib qolish ketsam, 5 ming dollarga olib qol deydi. Okay. Uh, onayını ben gördüm. 5000 dolarlık alamam dedim. Şimdi neyse. Çünkü bu navrotu ben bilemem de neşe bu pul ketken. Yani bazarda yani o Captiva'da nasılan hiç oğlu işiz için bitti Captiva kere, okey? Periketki kılçiz kere yok. Çans mı? Çünkü onun zapçasları bazarda yok. Çünkü apşikalarını teşhide şeyimiz kalınkalı oynatılgın. Çihullu, alikantara, palikantara, koji, moji, rullu takılgın. Periketki kılış kere kapti ve top olmayan ben de okey. Periketki kımar santoru zapçaslarını, şey detaylarını top olmayan ben de sen satu de yok de. Vay da ama anu da vattı. Keç keçe kısın kıl, kımar sen böyle de attı. Maşine devlet götüp getirdi, navrotların küyesine de attı de. Menge 5000 dolar versin böyle ibadı, ben Rodi'ye kırıp getirdim, üçüne kıp koyuyken pulumu alıp koydu attı. Yesi için benim ağaynımın numarını yazıp aldı da. Kaç topamayım, okey, yok de. O nesini alıp, ben nermeyi sunmayı satarsam böyle, topamayım ben kaptiyi, okey. Dekin, karasam ben kendi uşa telefon kapalı. Ukem böyle topamadı, ben ucu onu satıvardım da attı. Navrotlarını satıvardım hemmesini ukem de. Neşmeli sattıysam, 2000 doları satıvardım da attı. Bunun pul değil mi hazır şansı mı? Bunsa tekin ötüp yeter, 1000 doları versen razı. Vay doğma, okey doğma, monitor bitti ana. Bitti doğma, monitor izi uzun, 2000 doları kalken, ben o doğma, okey doğma. Bir çaresi, ya ülken kişisinin teyme böyle, maşında ben ikime de attı. Böyle ülken, ana kıl da attı, 2000 dolar. Ya ben sat böyle, böyle maşından bittesi bu arada, üşengi bir var, kalıtı da attı. Tüm bittesi geldi, kalıtı bir ama. Okey, 2000 dolar aldın sen, ha ha, uuuu, da attı, bu ne anlatan koruptu. Okey dedim, 5000 dolar verem anne. Kapti, o paketti ve perikitki koyattı. Maşinizde perikitki kılamadıklarında pulunu veremezdim. İlken sizge yani perikitki gibi bitti maşini top veremezdim. 5000 dolar veremezsem yok da attı. 7000 dolar veremez, vereyim ben gidiyorum ben de. 5000 dolar işte attı o, tek yenge şansı mı? Vermedi de ben gidiyorum. Vay anasını yiyeyim sen anladım. Ben de çünkü nasıl bir yenek anladım, Allah şunu kola yenek nasıl konuştuğumda ki ketti okan adam şunca navrat oldu şunca nakıl maşinaki oturmam görmedi bir içeri geçin kettim ne okey kırp ketken abla ya o da kırp ketken önce maşinalar bilseyiz hammasi davlatga o'tib ketgan. Kassoni bo'lib bu maşinam şu davlatga o'tib ketarkan de mana shu navrotni bilan davlatga o'tib ketish uchun farqi yo'q. Zavod o'tadimi, nima durish bo'ladimi, farqi yo'q-da. Avariya bo'lganman deyman. Men so'ramoqchi edim ko'zga. Avariya bo'lgan, men bu o'zi choshlar to'kilib ketishi, mana shu men betimda kesilgan narsalar bor-da, o'shani aytib ketaman. Ahmad boydan pul ishlab bo'lishim bilan bo'lgan.
Chansmi? Ahmad boyi ishini bitirib bo'lganimdan keyin avariya bo'lganman-da, tushundingizmi? Ahmad boy shunaqa bo'lgan, okay. Shu bilan Ahmad boy bilan uje tema tugagan, pul ishlab bo'lganman. Keyin kompyuter hamma o'ynaydi, okay, to'g'ri. Siz ham o'ynab turasiz. Mana o'ynaydi. Counter Strike hamma o'ynaydi. Counter Strike jinnisiman, okay. Yaxshi o'ynayman, siz olib qo'ysam kerak. Mana yaxshi o'ynayman lekin. Yaxshi o'ynaysan. Valla zor. Hop, okay, Counter jinnisiydi. Alaski borib Counter o'ynardi-da. Ano biznesim uje nimadir qilishni o'ylab yurgan paytimda bolalar bilan Lacetti mashinasiga o'tirganmiz, og'aynimning mashinasiga o'zimniki emas. Counter ketyapmiz. Bitta og'anim bor. Ano boss yaxshi ko'radi. U og'aynim ichida bittasi bo'ladi, bilasiz, mashinasiga o'tirgisi kelmaydi. Ano apasini haydaydi, ano urib oladi deb o'ylaysiz. Bosyapti anaqada gaspitalning yo'lida. Bosyapti. To'rimizdan Kobul chiqib qoldi. Razorib qotdi, u bitta olib qochdi. Bitta olib qochgandan keyin stalbaga senchildi buza, okay. Stalbaga senchildi, avari mushni bo'ldi, avari, okay. Avari anaqasi bordi, uni ko'rsatib ketsam bo'ladimi, shart emas. Mayli, ko'rsating. Mana Lacetti mashinam, men passajir tomonda men o'tirganman. Mashinada gaz bo'lgan, okay. Motor chiqib ketgan tashqariga. Ko'rasizmi, motor chiqib ketgan. Mashina oldi qismi yongan ham dedi. Pom pom, vashi strashni bo'lgan avariya. 140-150 da urilgan mashina. Ko'rasizmi? Xudo saqlagan, o'limdan qolganman. Prosta tarab bo'lgan ekan-da. Eng minimal tarab. Hozir ko'rsaman. Ko'rasizmi, okay? Passajir tomon urilgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, oldin sizningda siz o'tirgansiz-da. Ha, passajirda men o'tirganman-da. Mashina salbo bo'lsa, mana mashina mana mashinada sirpanib, mashin bilan urilgan-da, tushundingizmi? Katta tezlik bo'lgan. Ichida 5 ta og'ayni bo'lgan bizi. Doni degan bir chiqqan bo'lgan, uni o'zi ishga olganman-da. U bo'lgan, og'anlarim bo'lgan, hamma normalni tramma olgan. Eng kuchlisi Bratchkam o'sha Doni bilan men katta tramma olganman. Chunki Doni o'rtada o'tirgan, o'rtadagi odam bilasiz, tarchitga qarab uchadi. Ana ikkitasini sizdan qutqarib qoladi. Imi Shopram azgina tramma olgan, chunki unda airbag chiqqandi. Men tomonidan airbag ishlamas ekandi. Ma urulganman, mashinada normalni udar bo'lgan. Ma xushimdan ketib qolganman. Avariya bo'lgan situatsiyani aytaman. Okaylar, ukalar tez haydamanglar. Sochi mana men o'zim Mercedes olganman-ku. Mercedes olganman, okay. Katta motorini atelabdan olmaganman. 100 cc'dan oshsam ju qo'rqaman, deyman. Nimaga qo'rqishimi sababi nima, bilib olsanglar bo'ladi. O'shaning uchun tez haydamanglar. Yaxshi, hozir radarlar ko'payib qolib, odamlar ju tezan haydamayapti. De urilganmiz, men xushimdan ketib qolganman. Orqadan 2-3 ta bolalar chiqib olishgan, shopir ham olib chiqib olishgan, hammani olib chiqib. Meni olib chiqisha olmagan. Meni oyog'imni anaqami qisib qolgan, sizdena bilan ishi qisib qolgan. MCS kelib, MCS balgarkalarni kesib turib, meni chiqarib olishgan. Bitti ko'zimni ochganman, okay, tepamda odamlar turibdi-da. Ana so'qatib ketyapman-da. 13 sentabrda kechqurun soat 10:30 da bo'lgan. Kechqurun soat 10:30 da 13 sentabrda bilasiz, futbolga kiyadigan paytda, endi yengi uzunlarga o'tayotgan payt, ha. De yotma tepamda odamlar turibdi. Men qaroyman, nima bo'ldi, tushunmayman, chunki tushunmayman, hech qatim ham ormayapti-da. Lekin yana xushimdan ketib qoldim, okay. Yana xushimdan ketib qoldim. Tepamda o'sha odamlar bo'lgan, MTS kelib kesib qolgan meni. Bu avariya daje bilmayman, axborotlarda ham chiqib kelganmi? Kanallarning dodasida Telegram gruppalar bo'lardi. Gruppalarda aylangan, okay. Gruppalardan aylangandan keyin o'sha paytda men avariya bo'lganini bilgan. Bitta ko'zimni ocholmay, banisada yotibman, okay. Banisada yotibman-da. TikTokalardan rullarni zakazini olib qo'yganman-da. Telefon qurishyapti-da. Ukam rulni qachon bo'lasan? Ha, okay, anu
Nimada mashinada nimadir bo'ldi-da, rulingizni 2 kun nobor beraman men. Lekin 3 daqiqa deganman. Avariyada o'zi uyingizga meni doktorlar bu odam bo'lmaydi bo'ldi uje. Tayyorgarlik ko'ringlar deshgan. Uyingizga chichib yuborishgan, ya'ni. Shuna qo'rqib ketishgan. De akam janjalli qilganlar nima? Mani chunki aka urilganmanda aytib qo'y bo'ldi. Men shu ko'zim, lekin men shu atkirin aytaman, chochimni ko'proq kalga olib yurishim, hammasi shu. Chunki narkoz olganman. 4 marta narkoz olganman, aka. Ximiyalar qilishgan, mambetlarim kesilyapti, biyolarim ko'p joyi chop tashlashgan bor-ku. Qassobchilik qilib tashlashganmanda. Lekin ichigim uzilib ketgan aytgancha. Ichigim uzilib ketgan. Udardan keyin qora talomi nimadir yorilib, ichim qonga to'lib ketgandi. Ringingda ko'risha olmagan. Ringing qilganda ko'risha olmagandi, qon to'la bo'lgandi. Bo'ldi bu uje uxladi deganda, chosmi? Keyin doktorlar keyin men bitim kesgan, matunda qopti kesilgan joy bor. Doktorlar kesib ochishganda ichimni yuvishgan. İçimi yuşkandan keyin bilishganki içim uzilgan bo'lgan, içimni tikib, odamning organida shunaqa katta udar bo'lganda ichki organlari bor-ku, o'ynab ketib joy o'zgarib qolar ekan-da, chaqmi? Ana joy, ana yurak o'ynaganda qayqadir tiqilib qolar ekan, chaqmi? Shunaqa narsa qolar ekan, shunaqalarni joylashtirib, keyin uyg'onganman banisada. Mani qonga to'lib ketgan, ichaklarim nimadir bo'lib, shunaqa bo'lgan, doktorlar shunaqa deb aytishganda menga ketib turaman, qornim kesilgan, tepamda opam turibdi, yig'lab, uyg'oyapti, nima bo'ldi? Sen mashinadan yiqilib tushding deyapti-da. Ha, eslamayman, hech narsa eslamayman. Qattiq yiqildim do'man, tepadan zinadan yiqilib tushding yo'bi. Qornimni kesilgan, men yiqilgan bo'lsam, qorning bilan tushding yo'bi deyapti. Ishondim men. Shu narsaga ishondim. Keyin og'anlarim keldi, uydagilar ketgan paytda, keyin og'anlarim tushuntirib berdi menga. Qanaqa avariya bo'ldi, yo'bi deyapti. Voy yo'g'i do'manda. Bunaqa ham oyog'im ishlamayapti, okay. Chuvarning oyog'ini bo'lsam ikkita tazim bor-ku. Hani kosa bo'ladi-ku, bilasizmi? O'sha orqada bitta kosam dars ketib singan. Taz bor-ku, hatto taz. Eng yomon sinadigan narsa, eng sinishi bitadigan narsa mana shu taz ekan-da. Odam ushab turadigan narsa shu ekan-da o'zi. Umurtqa bilan o'zi mana shu eng yomon narsa ekan. Qo'lingiz oyoq sinsa yaxshi ekan undan, chunki ancha yaxshi ekan-da. Tazim singan o'rnimdan tura olmas ekanman. Keyin mana xirurgiyada yotganman. Xirurgiyadan keyin travmatologiya tushganman. Singan narsaga xirurgiyada mana shuni operatsiya qilishgan. Keyin oyog'imni operatsiya qilish. Avariyadan keyin rasm ko'rsatsam qo'rqib ketasiz o'zi. Basharlarim bir balo bo'lib ketgan, oke. Chaynalib ketgan ko'p joyli, anu yo'bi terli, mana shunaqa mambetimni tikishgan, qoshimni tikishgan, mana bu boshimda bitta joyimni tikishgan, chaqmasam mambetlar tikilgan, hamma yo ichi chog'i yasboqa. Keyin travmatologiyada yotganman. Banisada pachti 1 oy umrim ketgan, 1 oy. Banisadan keyin uyga olib kelishadi-ku. Uyga olib kelgandan keyin uyda oka 8 oy yotganman. 9 oy oka mashinada yotganman. Jim. Qo'lingiz harakat qiladi, kalla harakat qiladi, o'rningizdan tura olmaysiz. Tursiz tas shunaqa ullatadi. Shunchami o'rningizdan tura olmaysiz. Yotgan joyingizda kaka qilasiz, yotgan joyingizda ovqatlanasiz. Bitta tezlikni anaqasiga-da. Endi bolalar o'sha 8 oy kimdir yotgan bo'lsa, avariya bo'lgan bo'lsa, shu odamda tushunadi-da. Men tez haydab 8 oy yotish xolamayman-da, oke. Alloh shunaqa saqlagan, oke. Bitta o'limdan qolganman. Shukr qilaman, to'g'risi 8 oy yotib, qultuv tayyorda keyin 3 oy yurganman. 1 yil umrim parajdan ko'tib ketgan, mana shunaqa. Endi shukr qilaman. Alloh qaytarib berdi. Sekin-sekin boshlaganman. Bo'ldi, ibo, sen sinding, bo'ldi do'manda o'sha yerda o'zimga o'zimda. Bo'ldi, uje sen sinding. Hech narsa endi qila olmaysan. Oyoq bir balo bo'lsa, ma'lumotlaring bir balo. O'zi ishing o'xshamayapti. Voy, do'man, Alloh shunaqa sinov berganda.
hamma joyda aniq qilib bo'lgan, ish o'xshamayapti bu yerda, u bu yerda, bu yerda yana avariya. Karochi, o'tirib qolganman konkretni, okey. Keyin qo'limda 10 ming dollar ishlab olganman u yoqda. 8 ming dollar, keyin 1.5 ming podarok qilib yubordi menga u yoqda. 10 ming dollar qo'limda pul bor, okey. I ana rullarim hali ham yotibdi. Endi yana biznes qilishim kerak. Lekin men o'ylab qoldim, mana shunaqa tuning servis ochsam bo'larkan deyapmanda, chunki mana zakaz tushdiyapman. Bitta mashinadan 10 ming dollar pul ishladim. Chunki 10 ming dollar pul ishladim, shunaqa tuning qilayapman. Tavakkal qilib akam aytdimi sizga, menga servis topshirib, pastroqdan servis olganlardimi? O'sha servis yonida bitta servis bor ekanda. O'sha servisni oldim, o'tga 1000 dollar rasxod qildim. Ana darvozasini bo'yadim, uyoqda qildim, xonalarga polka, shkaplar yasattirdim, 1000 dollar pul ketdi. Endi servisga odam kelmayapti-da, aka. Hech kim yo'q, o'tirman. Servis ichida hech narsa yo'q. Deb tuningchi bo'lib turasizmi? O'zimchalik o'tirman. Qani onay nima ko'ra kimdir anaqa qiladimi, deyapmanda, chunki. Lekin chot bo'lmayapti, okey. Arenda parajnak ketaveradim. Ikkinchi oy arenda to'lash alam qoldi, okey. Ishi yo'q, arendator uchun turaman. 1000 dollar rasxod qilib qo'ydim, okey. Azgina ana tushuning, okey. Klientim yo'q dedi, deyapmanda. Men bilmayman, keyingi oy pul bermasang xonani bo'shatib qo'y dedi. Voy, deyapman, rulni yana ko'zim ko'rinmayapti. Nima qilib shu rulni nima qilishni bilmayman, deyapmanmi? Uni har narsa qilib qo'ydi. Ana bittasiga olib kirib, 200 dollardan o'zimga 250 tushgan, 150 dollardan ber o'ramasam olmagan. Mashina bozori ichida do'konlar bor. O'sha yerda bitta biratan bo'lardi, Ibrohim aka degan. Shu Ibrohim aka degan biratan bilan ko'rishib qoldim. Ko'rishib qoldimda keyin aytdim dardimni. Okey, aslan rulim bor, sen bunda ko'rdilar. U kam ber mashinani menga dedi. Xo'p, sotib olayin deyapmanda. 150 dollarga beraveraman, okey. 100 dollarga beraveraman, okey, mashinani. Mana shu rul hammasini olib chiqib keting, nomi mana shu turib-turib chirib ketyapti bu rulni. U kam, men senga pul beraman, shu rulingni sotib beraman. Necha pulga tushgan senga? Okey, mengami yolg'on emas, 250 dollar tushgan. Sen bu 250 dollar pulini beraman, ya. Mana shuni ber, menga degan tanlov olganlar, ichidan 3 tasini kirib ketganlar do'konlarga. Bir haftadan keyin chiqib qoldilar. Qo'lim 750 dollar pul yoribdi. Kam rulingni sotdim bo'ldi. Ma voy, ana oke bitta narsa yotgan sotilib ketsa, oke. Xursand bo'ladi. Sizda xursand odam yo'q. Ma xursandman, o'dvonman. Rulim sotildi, oke, men buni senga sotib bering deyapmanda. 10 tacha rul bo'lgan bo'lsa, 7 tasi qolgan. Oke, bir 12 kunmi, 2 haftadami sotib bergan uni ham 250 dollardan. Keyin u yana menga zakaz beryapti. Mana shundan yana qil 10 ta deb. Oke, qilmayman, bu tavba qildim bundan menni. Men sotganga xursandman, yo'q, olaman. Servisda o'tirman, ana servisda ish yo'q, oke, chunki o'tirman, rulimni sotib kelganiga o'shani puliga yashay olmayman, chunki. Keyin ukam qil mashhurlik, jinni buruling ichkarida sen bilmayapsan, bu rul ichkarida 600 dollar sotilyapti. Men sendan 250ga olib ukam, men buni 400 dollarga sotdim deydi. 150 dollar foyda qilyapman deydi. Yo'q, deymanda. Qil ukam, men sotib beraman senga. Menga qilib ber bo'ldi deydi. Men o'zim ham qildirsam bo'ladi. Endi sen hozir aytmaysan menga qatta qildirishing. 5000 dollar pul tikkanman o'shanga yana. Ya, riskat qilyapman. Nima bo'lsa bo'ldi. Qiladigan ishim yo'q. Bitta mana shu ish hozir menga aniq bo'lib turibdi, nima edi? Alloh qil deyapti, qalbim xohlagan. Ani brat bilan chiqqanmanda, okeyda 5000 dollar pul tikkanman, arzonga qilib bering, yo'q deb shu rulni keyin 220 dollar turg'azganman. Ani bratga, okey, adolat bo'lsin deganman. Siz 100 dollar foyda qiling deganman. Men 100 dollar foyda qilayapman ruldan deganman. Endi ani menga 250 bergansiz, 100 dollar qo'shingda 350 sizga beray deganman. Siz buni okey 450 dollar soting deganman. Bo'pti, xo'p deganlar, men zo'r qilib beraman. Anular okey, birinchi testiviy rejimdagi rulladim. Men bundan
Şu kılıp veremem ya. Kıldı ya. 5 bin dolar pul tükkanma. Okey. Şimdi 5 bin doları 20 rubl bu geldi. 20 rubl bu geldi. Tükkanma okey. Her bittesine 20 rubl okey. Pasti burası sattı taşıgımızı. 100 dolardan pul kaldı. 2000 dolar okey. Fayda geldi. Vah da ben muştiyim da ben de şansımın 2000 dolar fayda vahşi mazda diyemem ki 10 bin dolar pul tükkanma okey 10 bin dolar pul tükkanma de ki yani şu 10 bin dolara yem aylantırken bizi satıyor aspülü bırakın ki 10 bin dolara yani kopartırken ben pulumu 20 bin kıyamma okey abici aburutunda 20 bin pul var de ki anı bırakınca tamam rulçu bırakınca okey diyem ben devam ben uzun bilen işleyin diyem ben o bırakın etkendirken ben seriz işlemiyim ben de sen ben kop rulçakas hossan ya davay degan men uyda ishlaydi, faqat senga ishlaydi. Men bu yerda yoqmayapti menga ukam. Sen ish olib qo'ysam, ish ustiga sen ish olib kelib qolsan, senikini qilib bermasan, sen menga jahl qo'ysan, tez qilib bering deb. Faqat senga ishlayman. Meni prosta bo'sh qoldirib qo'ymasang bo'ldi, ish berib tursang bo'ldi deng. Men senga xiyonat qilmayman, sen menga xiyonat qilma. Boshqasiga o'tib ketma. Men ham sendan boshqasidan zakaz olmayman. Sen bilen şuna kiliş oldu. Böyle kilişti. Böyle ok, fakat ben işleyindim. Kelle şuna kişilegen monopoli koyacağım bendim. Ben şuna sana okey. Şuna strategi tüzgen ben. Vahşi cinli strategi bugün. Uşu strategi de okey ben priliçi de 60 bin, 70 bin dolar işleyen ben. Bana zor biznes vardı. Bu biznesi kaymağı vardı. Ben bu kaymağını rosa kopyayım ben de. Çoğansım. Kaymağını kopyayım ben. Hiç kim kankunet bulamayacağım bugün çoğansım. Kaymağını muşlayacağım ben. Genç yapıyordu ki hani serizi topçur var gelme. Okay. Çünkü arayın eti oraya yaptım ben. Parazdan ki. Ki akam özlerin iş khanelerden bitti khanede. Bitti balı rul koyardı de. Uşu rulçu balı çıkıp etip aldı. Ki uşu khanene ma aldım de. Onu ki ben mini dokan koydum. Mini dokan koydum de. Mini dokan kıldım. Dokan gibi bitti işçi geri. Kim alışı bilmem ben. Bitti dani diyen breçken bulardı. Aldım aşağıda alışılırken. Koçudu koşu kaldı umbilen. Kendim iş kossandım. Dani eti attı ki okey magazinde işlem ben iş böyle yazsansam. Aylığımı 600 misim aldım ben. Aylığı 600 misim aldım ben de attı. Uşu payıttı. U payıt bilesim ne için çilek? Kimi... kimi adışmasam 16 idi. Kimi 16. yılı etti ama. Okey 600 insan öyle ama ne demek olsanırsam kesirmendi. Ben bile işledim ama kub veremezsen gibi. 1 milyon öyle veremezdim. Neden kub olasam da onu idi ama ben de. Zor balıydı. Sudan yakışı bilardı. Klinikler bile yapılışı. Nasıl utkaçsam yakışı bilardı. Ki böyle o kişiliğim ben de. Fakat ödeylerim bozorda işlemiysen, aynep geçsen dişedi, adamı kondur vereyim diye. De ki, bu diyeceğim, adasını ki onu kondur gel, iş konusu gel, rizi oz gel. O gel ben, ben şimdi mini dokan kılamız gel, dokan toldur ilo diyeceğim ben de. Bozor çıp, sitke, mitke, ya, biya, ana. Kişi yine tünin içinde var, ana, vitravik. Ana, abisof gel, ana, orası ki nikkilli, şansım, şuna kadar selamlar, toldur gel bizi. Donini 30 sır qo'yganman ben. Donici soda qo'yibdi. İkiga ben bozorga tushganmandi. Men yasaydigan rul kobaltdan yasalardi. Bozorchi kobalt rullarni bozordan, mashin bozordan, farxaskidan hammasini olib chiqqanman, oke. Shunaqa qilaman. Obyekti nechta rulingiz bor deb olaman. Siz 30 rulim bo'lsa, bering hammasini. Narxiga talash nech bo'lsa, o'sha payt 50-45 dolardan, 50 dolardan siz 30 sen beni hemen sonra. Şimdi var ona, sizde ne işte o ki? 20 de. Beni hemen sonra. Ben şimdi yapmam ben. Çoğunsa, hemen kobalt rulü, satı olsun kere. Farkas ki de, maşını bozardı, kobalt rulü kalış kere yemez. Çiniz mi? Çünkü ben rulüm kobalt rulü ile yasaladı. Kobalt rulü bozorga chiqishi qiyin edi. Kobalt rul addingi sotuvga chiqarilmas edi. Faqat mashinadan yechib olingan rulni bozorda sotilardi, tushundingizmi? Addingi ano zavoddan chiqqan rulni yo'q edi. Faqat mashinadan yechilardi. Bitta bir atdi
taksi 300 ta ruli bor ekan. O'shani olganman, u yoq yo'qiganman. Okay, ishonsiz bir 700 ta ruli ekanman, Cobalt. Bor budimni tikkanman, okay. Okay, 700 tani $50 ko'paytirsiz, nech pul bo'ladi? $5000 pul tikkanman, okay. Mana endi foydani ko'rasiz. $100000 оборотga kirganman mana mana shundan. $5000 pul tikib, bo'ldi, mana $100000 оборот qilganman. Bu nirani nasi, choydan aytaman, beksli yo. Yig'ib oldimmi, okay. Ani bratga 200 pul to'kib qo'yganman, ani jinni, mana bu brat. O, buni brilliantsi mana o'zi, okay, Yasenov. O'sha 700 tadan qolgan rullarim haligacha bor, okay, skeletimda. Skeletimda bor bir 100 ta yaqin rullar hali yo'q. Ani planim bo'yicha 700 rulni men bir yilda sotib olaman deb o'ylaganman-da. Uzog'i 2 yilda sotib olaman deb o'ylaganman. Keyin oka bozorga tarqatganman urulni, chunki bozor zo'r ketyapti-da. Ani brat xapa bo'lgan, faqat menga berdigan. Oka, faqat sizga bersam ishlamayman. Rul ko'p, oka. Buni tarqatishim kerakman. Bozorlarga tarqatardim-da, keyin bitta brat meni rulimni pulini qilib bera olmaganda, do'koni bo'lgan. Ukam, rulingni pulini qilib bera olmayman. Men bu do'konda ishla, ukam. Men senga arendaga beraydi, arendadan pulni olmayman-da. Men sendan $800 qarzimman, arendadan minus qorasan, $200 oyga arenda ber degan. O'zing sot mashhurlar anaqada do'konda degan. Bo'pti degan, men majburiy kirganman qarzimni yechish uchun. Tushunasizmi? U kimdir do'kon bittasi qarzi bo'lsa, do'kondan narsa olib chiqib kelsangiz, majburiy shunaqa bo'lgan. Rulimni qo'yganman, okay. Endi okay, rul shunaqa sotyapman. Okay, rulni shunaqa sotyapman o'sha yerda. Banglatyapman-da. Kuniga okay, oldim deganda ikkita sotyapman-da. Bitta ruldan $100 foyda, okay. İkita rullar $200 foydami. Yana do'konlarga tarqatib qo'yganman, ular ham chiqadimi? 2-3 ta sotdim deb bir kunda pashti $500 foyda, okay? $500 foyda bir kunda. Do'konni mazasiga tushmaganman, okay? Do'konni mazasiga tushmaganman. Men jinni ekanman, bu rulimni men necha yil ani sindirib tashagim kelyapti dedi u. O'sha yerda men ahmoqligim do'konga olib kirmaganimda, do'konchilikka bermaganim. Mendan kimdir kelib turib shu rulni olib ketadi deb yurganman-da. De mana ahmoqligim shu bo'lgan, keyin do'konni mazasiga tushunib qoldim. Okay, keyin do'konni o'sha paytda Instagram ochilgan, okay? Mani hech kim tanimas edi. Bitta og'aynim bordi. Tanishim bor. U mashinaqani internetda ko'p o'tiradi. I o'zi do'konda narsa sotardi. Dizayner og'aynimda u dizaynerlar qilardi, do'konda narsa sotardi o'sha dizayner, ya'ni lepka-mepkalar. Keyin o'sha aytgan. Ho, o'rtoq Instagram ochgan degan. Men Instagramdan biz narsa sotamiz, klientlar keladi degan. Sen mana shu rullaringni Instagramga qo'ygan. Men chunki u paytda reklamani Telegramdan qilardim-da, tushundingizmi? Telegram gruppalarda aylantirardim, okay? O'shandan telefonlar bo'lib turadi. Retki-retki, bir kunda bitta emas, 2 kunda bitta odam qo'yadi. Rulingni nech bo'ldi, parajnakli qilar olmaydi o'zi. De Instagram ochgin degan 2017 yil bo'tgan narsa. 2017 yilda After Tuning Instagram ochilgan bo'ldi. 2017 yilda azaldan ochilmagan. Instagramga kirganman men, keyin Instagramda o'sha anaqa qilganman nima edi? Rasmlarni tiqqanman. Yo'q, ana o'rtog'im tekshirib turardi, yaxshi bo'lsan, bunday qil, bunaqa qil degan. Keyin bo'ldi, mana shunaqa qilib ketib bo'ldi, o'zi yaxshi bo'lib ketadi deganda. Unda keyin ikkinchi do'kon ochganman bozorda. Soda zo'r moshina, okay. Mini do'kon qilib qo'yganman, nima? U do'konim ham yurishib ketgan. Doning zo'r olib ketyapti. O'tdan soqqa kelyapti, bozordagi magazinlardan soqqa kelyapti, keyin o'zimni do'konimdan ham soqqa kelyapti. Yaxshi, oyog'iga turib olganman. U ani paytlarni eslidim-da, boy aytaman sizga, ani taksi qilmoqchi ham bo'lganman. Pulim yo'q. Ha, pulim yo'q. Alloh shunaqa bergan, masalan, halol ishlaganmizni, aldamaganmizni Alloh bergan, okay. Bittada bu bir yil ichida bunaqa natija bo'lish qiyin-da. Ko'p yillab kerakmi? Ha, ko'pchilik bo'lmaydi. Ana biznesmenlarning o'zi hayotida shunaqa narsa kelib chiqadi, bitta mazza qilib olgan, pul ishlagan payti bo'ladi-ku. Menda ham shu bo'lganda, keyin
bozorda uje Instagram yurg'azonma. Instagram kelib chiqishdi. Okey, men Instagramda Cartex degan tuning bo'lardi, atelier. I tuning house kuzatardim. Dilshod aka sizni kuzatardim. Ko'rayotgan bo'lsalar. Tuning house Dilshod ekanmi? 20 mingta podpiskasi bo'lardi. Cartexi 30 mingta podpiskasi bo'lardi. Men orzu qilardim-da mendan. Bo'ladigan narsani orzu qilardim-da. Ani menda okey 400tami 300ta podpiskasi bor. Tushunasizmi? Lekin endi asl qo'yotman, qani qachon mana shu tuning house-dagi ani 20 ming bo'lsa ham 10 ka bo'lsa ham deb yurardim-da men. Lekin Instagram yurg'azurganmi, sekin ketyapti, bizneslar ketyapti. Keyin men hamma kanallarni kuzatgandan keyin Instagramda okey yengil nimadir qilish xolamanda, tushunasizmi? Hammada bir xil narsa. Video qo'ysa, bitta video qo'ysa-chi, ana mashinada ashularni balon qilib qo'yib video qilishardi, tushunasizmi? Ikki rasm qo'yardi. Tuning house ham, Cartex ham shunaqa narsa qo'yapti. Ki men okey, o'sha paytda azgina YouTube'ni ko'rib turardim-da. Chunki avariya bo'lgan paytimda bor-ku, okey. Avariya bo'lgan paytimda faqat YouTube ko'rardim telefonda, okey. Nima ko'rishi bor-ku? Nima ko'rishi izlanib yotardim-da. Hammasi ko'rib bo'lgan. Shaytanat serialini ko'rdim, brigadani ko'rdim, serialni ko'rib bo'lganman. Blogerlarni kuzatish boshlaganman-da. Shu blogerlarni gapirishi esimda qolib ketgan, okey. Chunki YouTube'da hamma birinchi o'zini qanaqadir fishki gapi bilan chiqib keladi. Shunaqa. Bizning YouTube kanalimizga xush kelibsiz, sizlarni zektirmaymiz, sizlarga zo'r narsa qilib beramiz. Chunki bittasi turib, siz palonchi YouTube kanaldasiz, sizlarga bugungi videomizni qanaqa deb chiqadi. Instagramda shunaqa narsa yo'q-da, ko'rmayman, chunki. Nimaga doimo Instagramda odamlar gapirib chiqmayapti, doimo? Tuning house, yana 20 tacha tuningchilarni kuzatish boshlaganman-da. Hech qaysisida qizil tema yo'q, faqat rasm. Lekin men Captiva fari yangisi chiqqanda, o'shani obzor qilish kerak-da. Rasm bilan qo'ysiz, u farani tushunmaydi rasmini. Videoga ashli qo'yaman deb video qilsiz, u farani etishingiz kerak-da. Opisaniyada ham yozsangiz, tushuntirib bera olmaysiz, tushunasizmi? Keyi deganman, mana shuni onangniman. Odamlar gapirib chiqing deganman, nima bo'ladi? Nega alla qilmayapti? Shuni deganman, tushunasizmi? Lekin bo'l, mana shuni qilaman deganman-da, keyin gapirganman, bitta o'xshatmaganman. Birinchi video ham o'sha bolla fari mana zo'r ekan. Chu, gap kelmadi, nima shu? Fari zo'r mana Captiva-ga bor. Anaqa nima edi? Montajni qilishni bilmayman, ketishni ham bilmayman, hech narsani bilmayman. Nima edi? Men bu anaqa doni yozaman. Videosi shunaqa. Anaqa 222 fari dizayn. Ha, 222 dizayn fari. Nech biri? Masalan, jonasi qolganda, oki shu videoni banglab ketib qolganda, shu videoni qo'yganman. O'tdi ichida prikol bo'lganda, atrof hamma va mana qandoq va jinni montaj xonasidan qo'yib yubordi, yo'q, mana qandoq. Mana nimasi bo'ladi? Faracha anu boruvdimman, o'ylanib gapiryapman, 1 minutli video bo'lganda. Qarachi, bitta 222 dizayn bu fara dishi va 1 minutda prikol chiqib qolganda. Shu videoni pax etib qo'yorganman. Bitta qo'ysam, okey, sensatsiya 10 ming prosmotr bo'lganda Instagramda. 10 ming prosmotr bo'lsa, menda 1000 ta prosmotr bo'lsa, men xursandman, chunki mendan xursand odam yo'q. 1000 ta prosmotr anaqada 10 ming ta bo'lgan, men vashi jinnaman, voy do'man, 10 ming ta prosmotr, vashi mushni yudoman, keyin yana bitta gapirib video qilib ko'rganman. Rulimni tushuntirib berganman, tushundingizmi? Bitta qo'ysam 8 ming, yana bitta qo'ysam 16 ming, bitta qo'ysam 15 ming gapirib chiqqanman, odamlarga qiziq. Instagramda men bu bola videoni gapirib chiqaryapti, tushunasizmi? YouTube'da bor endi, ha, YouTube'da ham gapirib chiqadi. Bu banglab ketyapti. Podpiskam 10 ka bo'ldi, okey.
podpishkim 20k bo'ldi. Tunni xavsdan oshib ketdim men. Kartex, Martex hammasini oshib ketdim. Voy xursandman, domada endi bunga gapirishni o'rganishim kerak. Yo'q, bu odamlarda keyin Instagramga videolar qilish uchun birinchi gapirgan ana men ham YouTube'dagi blogerlarga o'xshab boshida nimadir gapirib chiqishim kerak. Avtotuning kanalidan hammaga salom. Mana hozir bizda qanday narsa bor? Yo'q, yo'q deb gapirib chiqqanman. Keyin kommentlar yaxshi ketyapti, prosmotrlar zo'r. Okay, keyin 30 ming, 40 ming, 50 ming chiqyapti prosmotr, okay. Ana podpishk. Vashi jinni bo'ldi, uji hammani ozdi, men ketyapman, yo'q, yo'q bo'ldi. Hozir men bu yerda keyin xursand bo'lib ketganman, 60 ming bo'lgan. 1 yil ichida men 60 mingta podpishka egaman. Masalan, Tuning House 2 yilda 20 ming tergan bo'lsa, men 1 yilda 60 mingta podpishka egaman. Okay. Keyin vashi doma bu anu yudoma. Jinli yubudom mani bunaqa xursand bo'lganman mana shu videoni ishlaganman. Qarang, okay, mana 2018-yil olingan 2-iyulda da Avtotuning kanalidan mana shu videoim 150 ming prosmotr bo'lgan, okay? Bolalar hammaga salom aytasiz mana. Avtotuning kanalidan hammaga salom. Mana bizning kanalimiz ochilganiga ham 1 yil bo'ldi, xudo xolisi. İçinde bizi 60 mint odam bulmuşuz. Ben bundan cüdeyen kursam buldum. Şu 60 minte geri çıktığımızı geri. O da halise 100 minte geri çıkanımızı. Şu ben şu 60 minte patpişkili gibi kodduk o rahmet okulumu. Şu güzel kulla kodla kivastı. Şu resimle kodumuzu, sizin için videoyla sonumuzu. Şu video iki resimle like'lı bolsa olsa, kemikli de mahtı olsa, trolü yapılı olsa. Chiroyli gapli podkastingiz uchun biz shu narsalarni arzon qo'yamiz bozordan. Keyin siz uchun videolar yozamiz. Hammasi shu 60 ming podkastingiz uchun. Shu hamma shu 60 ming podkastingizga men kattakon rahmat qilaman. Bo'ldi. Mashhur rolmi? Kobul. Ha, mana mashhur rol. Qarang, Kobul tayyorlangan. Chiroyli. Avtotuning kanalidan. Ha, chiroyli rol. Ana mana ya ushirul, okay, mana kobldan yasagan. Chiroyli, chiroyli. Emblemalarini yonadigan qilib berardim men, okay, odamlar mazza qoradi mana shu yoqiga. Mana mashhur rol qimmat rol bo'lganda o'zi. Ko'rasan, qimmat rol bo'lgan, odamlar 600 dollar sotadigan rolni biz 300 dollar sotib yubordik. Bu 511 gentlemanni tanisiz kerak. Ha, o'sha. Ko'rgansiz. Bu o'sha saloni. Mana okay, shu paytda mana shu videoni Bangladan 155 ming prosmotr, 60 ming ta kanalga. De xursandman, podpisligiga xursandchiligimni aytaman. Podpislar ham mazza qorganda, chonasmi? Keyin zo'r ketyapman Instagramda, uje men nomeradinga chiqib qolganman, okay? 100 ming taga bitta chiqqanman. Okay, mana sizga yolg'on gapirmayman. 100 ming bo'ldi. 200 ming, 300 ming, 400 ming, 500 ming bo'lib ketib qoldi Instagramda, okay? 600 ming, 700 ming bo'ldi. 700 mingdan keyin Instagramda anaqalar sistemalar o'zgardi. Boshqacha platformaga o'tdi-da. Podpishka kelishni qiyinlashtirib qo'ydi, okay? 700 mingtadan 900 minggacha men zo'rg'i yig'dim-da. Mana yolg'on gapirmayman. Hozir 1 million 300 ming bo'lsa, 900 ming bo'lsa, hozirgi 400 mingtasi givdan qo'shilgan odamlar konkursdan. Givga keyin qatnashmaydigan bo'ldim, tavba qildim. Ikkinchi qat profilimni aktivni chirib tashladi. Tekinga bo'lganligi uchun givda qatnashganman. Aristokratlarni reklama qilib berardim, givga tekinga qo'shardi. O'shaning uchun qatnashgan bo'lsa, qatnashmaysiz. Sariq bola bor-ku? Ha, taniyman. Jahongir Xo'ja tekinga qo'shganda. Okey, men Instagramda sensatsiya qilganman, okey. 2020-yilda adashmasam 600 mingmi podpishchi bo'lganda, okey, menda. Bu odamlar jinni bo'lardi. Qanaqa qilyapsan sen bunaqa podpishchi? Salom, bugun bo'lsa juda yil 2 fevral ekan. Başlayalım. Şimdi sıfır oldu. Nasıl bir bitti kursağınızı bulurum ben. Hadi. O zaman sizin iş sıfırınızı
500 000 çıktı, okey? Hadi. 555 000 topladı, değil? 2. fevralda 500 000 bu geldi. Mart'ta 55 000 adam koşuyor yani Mart geçe. Fevraldan önce Mart'ta geldi, okey? Bir ay. Bir ay içinde 55 000 adam koşuyor, okey? Ama fevraldan önce kalkıp onu bağımızda fevral Mart mı dedim konmadı, o zaman okey? Bir ay içinde bana bağlı 2020 yılda GIF diyen narsa bo'lmagan, okey? Bilasiz, 2021 yıldan trendda chiqib ketib qoldi. Paytda GIF diyen narsani men bilmas edim. Bir oyda 55 000 odam o'ylayapsizmi, okey? Bu narsa zo'r o'sib keldi, deyman endi. Mana 511 000 ta nomerim bilan bir xil qilib qo'yganman. Ana podpiska. Ana podpiska nomerim bilan bir xil bo'lgan. Bunda baribir siz ham ijodkor kirasizda. Hozir taomlarga video qilasiz. Siz ko'rsatayotgan dangasalar bordi. To'g'risi bir qilada biz ham dangasa bo'lib qolamizda. Endi siz shuni ozgina dangasa o'sha ijod qilishga erinayotgan bolalarga ijtimoiy tarmoqlardan bilamizki, juda ham katta pul topsa bo'ladi-da. To'g'ri yo'l bilan topsa bo'ladi. Shuning uchun ozgina motivatsiya bersangiz. Ko'pchilik endi hamma holida 10 so'm pul topish yo'qmi? Da. Onsan pul topish yo'li bor, okey. Endi unga konkretni kalla kerak. Alloh ham hammaga berurmaydi. Unaqa onsan pul topishi. Masalan, ko'pchilik hozir aytishi mumkin-da, ibo hozir onsan pul topadi. To'g'ri, sizlarga onsan bo'lib ko'rinadi. Mani o'zimga ham to'g'risi onsan bo'lib ko'rinadi. Shuncha joylarim bor, pul keladigan joylar bor. Yaxshi biznes qilib qo'yganman, okey. Endi bolalar, mana hozir sizlarga shuncha narsani aytib keldim. Sizlarga shu internetda hozirgi kunda pul topish juda ham oson bo'lib qolgan. Faqat o'sha halol yo'li bilan, bizani e'tiqodimizga to'g'ri kelgan ishlar bilan shug'ullansangiz yaxshi. Mana men sizlarga aytayotdim-ku, yengillik qilganman. Yengillik qilganman. To'g'ri, bu kunda aytmayman, YouTube'dan ko'chirdim, blogerlarni ko'rdim, o'shandan bir-ikki so'zni olganman. Men mix qilganman deb oldi. Misolchi, mana Oybekaning bitta gaplarini shunda ko'chirib olib unutmaganman. Men Oybekadan bitta gap olganman. Palonchidan bitta gap olganman. Misolchi, boshqasidan bitta gap olib, mix qilib o'shandan nimadirlarini, qaysidir so'zini Oybekanikiga bilan palonchinikini aralashtirib turib aytganman. Bolalar hammaga salom degan gapim ham xuddi shu narsadan iborat. Bittasi bolalar deb chiqib kelardi. Bittasi hammaga salom deb chiqib kelardi. Yo'qda bitta bola bo'lardi. Patpishlarimga salom derdi. Salom yo'llayotdi. Keyin bitta bolla degan gap olganman. Keyin patpishlar hammaga degan. Patpish bolla patpishlarga salom deb bo'lmaydi, bolla hammaga salom. Mana shu narsa bilan yengillik qilganman. Hozirgi kunda masalan to'g'ri boshida odam o'zini o'zi ko'ynini so'ndirib qo'yishi mumkin-da. Biz internet ko'tarila olmaymiz, qanaqa. Sizlar qanaqa o'tirgan bo'lsangiz, qanaqa o'ylagan bo'lsangiz, masalan, men ham Oybek ham xuddi shunaqa o'ylaganmiz-da, o'tirib. Bizni hech kim bilmaganmiz, masalan, men shunaqa bo'lib ketishimni men oldindan bilmaganman. Buni ham bilmaganlar. Men ham bilmayman. Hammasi shu Allohning qudrati bilan va o'zimizning talantimiz bilan. Bolalar internetni zo'r qo'ysanglar, yengillik qilsanglar, YouTube'da YouTube pul beradi bilsanglar. Oyga YouTube o'zidan prosmotrga misolchi pul ishlaydiganlar ham bor-da oyga. Bor. Hozir o'ylashadiki, Instagramdan qanaqa pul ishlab bo'ladi deb. Instagramda de hamma gap bo'ldi pul topish bo'yi. Okey, Instagramdan men bitta narsa bo'lgan bo'ldi, shuncha qilib kelganman, shu o'ylaganman-da Instagramdan pul topsa bo'lmasa ekan deb o'ylaganman-da. To'g'ri, biznesimga ta'sir qilyapti, klientlar chaqiryapti. Lekin nima bu deganman, Instagramdan pul topiladi. Faqat klientlar chaqirar ekan-da Instagram deganman. Menga avto raqamlar bor. Avto raqamlar menga bir marta telefon qilgandi. Ibrohim aka, karuchi sizga reklama qildirmoqchimiz degan.
Ben reklama deyken nasıl bilmiyim açısını. Yani böyle birinci internetten pul topladığımı etmiyorum mesela. Reklama kılış gerek ya. Ben ne? Okey kanaka reklama kılınladı. Ben çünmeyim ben de o bende. Ki etuat ki siz kanalınızın video koyasın mı? Bizden cevabımızdan video koyarsınız. Uşağına cevaplaştırarsınız. Bizi sizge pul veremizi. Neş pul üçün dakika kıberçiz o. Neş pul diyeceğim bilmem ben. Bilmedim, okey, neş pul da o bende. Kelin okey de attı. Lakas taşıdı, bordan. Kuruştu, karısam, numer, aksiyon, oynaş. Ben şöyle reklamı kıberiyim de attı. Ben durdum da ki, uzun çeli 100 bin dıp eteğimi de o bende. İçimde, 100 bin som. 100 bin som eteğimi de o bende. Ekeli yani. Ben 100 bin sorayım ben de içimde, katta pul sorayım, korktu varmıyor ben de. Dedi ki, okey neş pul veririz? Yuvabı aldı attı dedi. Neş pul veririz attı, ben tutam ben. Okey eteğin 100 de ben de. Okey 200 verirse yeterdi mi de attı dedi. 100 bin de attı dedim, 200 bin ver attı dedi. Ben de çans mı? Okey buldu kıver ama, 200 bin kıver ama okey de olma. Buldu okey çıralı kıverin. Yaplanı orgetti. Şu gaplarını yapıverdim. İki kanalımı koydum. Kanalımı koyduğumdan keyin Jorabek degan odamni. Jorabek degan odam şu haligacha bilinchlimiz, ko'rdingiz, avto raqamlari anaqasi bor, logosi bor. Lekin Jorabek turibdi. Ibrohim aka deyapti, "Sen son bersan bo'ladimi?" deyapti. "Ha, son bering, sen." Okey, 100 dolar de. Ben 200 bin kutu aldım. Ben 100 dolar de. Ben bu 100 dolar de son dedi aldım. Kolun başı. O da on bende. Okey de on bende. 200 bin gelişti gibi de on bende. 200 bin be dedi aldım. De durun. Ha sen. Vay böyle dedim. Kulu orşu aldım. Değil mi? Ben üstümden de. Çoğusun. Yani normalde patmışkin bu. Okey, şimdi kaç zaman reklam yaptı de? Ki samimi yaplaş yaptı, bile ama faydalanmadı de, yani ben faydalıgından bilmediklerimden de. Ki bolla ben öyleyim ben, bu duyuyorum ben, şimdi pul veriyorum, bu adam ben gidiyorum ben, İbrahim dedi ki, ben 200 dolar da böyle adam, siz ki ozu 400 dolar pul alıp koyuyor diye de attı. 200 dedim, siz kongeniz gibi bizi kursan mı aldı? Dedi ki, ben 200 bin otuz çıkıştı da attı de. Siz de amayım ben bunu gelirken de attı de. Okey, ben şu pul hemen sizge de attı de. Ben şu pulge o şey 200 bin isimden neyse reklam hakkı veriyorsa attı de. İşte payette, ben benim için reklam hakkı veriyorsa. Şu pulu alayım da böyle, şu anki hemen size reklam hakkı vereyim, ben de attı. 200 bin isimden hakkı, neyse reklam hakkı veriyorsa attı. Sağolun, işte payette doların neyse pulgini bulayım. Gide de bir 8 binden ise 1 milyon 600 bin değil o. 1 milyon 600 bini 8 reklam hakkı veriyorsam kere onun için dizi var. Okey, 200 dolar da oluyor. Okey, siz de 200 dolar da oluyor. En patpişki kop, after blogger size kendisiz de oldu. De. Bana mahta oldu değil mi? Yok, ya da ben, ha sen, ha okey, size kendisiz, bizi sizge 200 dolar pul atak koydu. Bizi iki de artist çakırdı, de. Şu iki de artist ki 1000 dolardan pul verdi de oldu. Durdu ona kurbanı ve kıldırışı dedi. Durdu ona kurbanı ve şu 1000 dolar pul verip kıldırışı kendi. Durduğun kurbanı ve de patpişki kop, ayarlıyken, kişinin öyle efekt kem buldu ondan da attı. Sizinki de kub buladı dedi attı dedi. Çoğunsu mu ki, bitti reklamı kıverdim de, ki ulemen bile şartlanma zor işte. Ulu korkuşken de, hazı bu nakhın aşık koymazsan ki, bu bile 6 aylı, 2 aylı oluyordu diye. O ki şartlanma zorluyordu, yavru adı yandı ki, ben böyle farkı yok da olma. Ben Instagram'dan böyle pul işledim. Korum gibi pul dedi Instagram'dan. Vay da olmadı ki, okey ben hafta rakamdan reklam kıldım mı? Adamda kurdu mu? Vay bu böyle reklam kılarken diyen adamda da fikir uygun geldi ki reklam ile çıktım ben. Şans mı? Kim dokun? Ve hazır o ege kaç dokunası bulması? Reklamadan. Reklamadan ha? Instagram'daki reklamadan. Okey, kare Instagram'daki reklamadan hazır kumda xüsulesi, okey, konkretini kristem, kub reklamadan atmayın korum ben de hazırdı. 10 bin beymola top alayım, okey. Bitti reklam postu izhaniş duradı reklamı. Reklam postum, kare bitti narsa bu. Ben After Tuning kanalıge bir kunda bir kunda ben 5 ta post koyma, 5 ta 6 ta post koyma. Bir xilla bor
3 kunda bitti qo'yadi. Masalan, Tuning House, Ayvash, boshqalar bordi, ular 1 kunda, 2 kunda, 3 kunda bitta narsa qo'yishadi. Men shunaqa o'zimga yo'nalish qo'yganman. 1 kunda 5-6 ta post qo'yaman. Agar 5-6 ta post qo'ymasdan turib bitta reklamani qo'yib beradigan bo'lsam, bitta reklamani narxi 1000 dollardan tepa bo'ladi, aka. 1.5 ming dollar bo'lishi mumkin. Lekin men u narsani xolamayman-da. Men reklama qo'yaman, reklamani ustidan yana post qo'yaman. Odamlardan hozirgi kunda, mana yolg'on bo'lmasin, 450 dollar olaman. Storiesga 200 dollar pul olaman. Lenta 450. Lenta 450 dollar. Ko'pchilik aytadi, "Oke, qo'ying deb, bir kun o'sha bering, menikini" dedi. Ana kun yetsang 1000 dollar bersang, o'sha beraman. Bir kun, bir kundan keyin narsa qo'ymasan, beraman dedi. Keyin o'tirdim-da, "Yo'q" dedim. Chunki kanalimni shunaqa o'rgatib qo'ygan ekan, o'rgatib olganman-da. Mana bolda sizlar Instagramdan kanal ochgan bo'lsangiz, boshida mana shunaqa yo'nalish bilan mana podpisk oqimini ko'rdinglar-ku, sizlarga ko'rsatib berdim-ku. Podpisk oqimi, aka, menda fishka joyi shunda bo'lgan-da. Men bir kunda, aka, 10 ta post qo'yardim. Lentamga 5 ta rasm, 5 ta video qo'yardim, aka. Stories pastani qo'yardi, 5 ta rasm, 5 ta stories qo'yardim. O'shaning uchun odam oqim ko'p bo'lgan. Nimaga men Tuning House Cartex'lardan o'tib ketganman. To'g'ri gapirib chiqqanman. I menda yengillik ko'p bo'lardi, chonsmi? Odamlar kirib kelardi. O'sha paytda men ko'rardim, Cartex'li boshqa kanalda 3 kunda bitta narsa qo'yardi. Mana haligacha mana o'z boyi ko'rdingiz. Alo, Dirshod video qo'yib yubordim. Mana bitta video qo'yib yubordim, mana men odamlarga ko'rsatish uchun ham mana qarang, aka. Mana 2 soat oldin nasib qo'yilgan, to'g'rimi? Mana yana nasib qo'yilgan post 5 soat oldin 2 ta bo'ldi. Mana yana nasib bo'ldi, 3 ta, 4 ta. Mana yana nasib bo'ldi 11 soat oldin 5 ta. I ertalab qo'yilgan narsa 16 soat. 6 ta post bo'ldim. I mana bu 1 kun oldingi anaqa bu reklama. Ha, reklama. Mana 1 2 3 4 5 6 ta post qo'yilgan bir kunda. O'shaning uchun reklamam arzon. Bitta video qo'yganimdan keyin tepas pastga tushib ketadi-ku, pastga tushib ketadi-ku. O'shaning uchun klientlar mashini qo'yginda, mashu 2 kun tursin dedi. 1000 dollar beraman dedi, men yo'q deyman. Chunki meni podpischilarim har 3 soatda bitta yengillik video kuspiradi. Men podpischilarimni bitta reklama ko'rsin deb zeriktirish xolamayman, aka. Zo'r. Shu podpischilar menga shunaqa ko'tarilish beryapti, shunaqa narsalar beryaptimi? Men to'g'risini aytsam, o'sha odamdan 1000 dollar olmaydi, 500 dollar oladi. Podpischilar mendan yengillik kutganini vaqtida ko'rsin. Menga o'shani o'zi aytadi, aka. To'g'ri. Chunki shu podpishlarning orqasidan shunaqa darajaga kelyapmiz, shu pul topyapmiz. To'g'ri. Avtotuning sohasidan to'g'risini aytsam, keladigan daromad reklamamga, to'g'risi reklama oldida choy damlaydi. Ya'ni yaxshi obrot keladi. Avtotuning sohasidan bitta bir odam emas. Aeroportda, Laka Kraskada bor, Qora suvda bor. I tinchlik aloqada yangi joy ochdi. Hozir yana Shayxon Tohirdan joy ochamiz. 5 ta filial bo'ladi, xudo xolasi. Bu intervyuni ko'rgandan keyin, misol uchun ko'p odam o'ylaydi, mana hayotingizni nuldan gapirib berdingiz-da. Men o'zimga motivatsiya oldim-da, men shunaqa suhbatlarni eshitsam o'zimga motivatsiya olaman. Biz ham qiyin, hali uyimiz bo'lmagan, biz ham nuldan tirmashib tushib kelganmiz-da. Shuning uchun hozir ishlab o'tirib qanaqadir motivatsiya oldim-da sizdan. Bu zo'r narsa. Endi tasavvur qiling, men oddiy eshituvchi sifatida, ko'ruvchi sifatida sizdan ruhlantiruvchi, motivatsionli gaplar, vaziyatlarni eshitib turaman. Endi mana shu videoni ko'rganlar yoshlar bor. Ular xudo xolasa motivatsiya oladi, ularga ham zo'r foyda bo'ladi bu intervyu. Menimcha xudo xolasa bu
tarixda qoladi. Tarixda qoladi bu. Biz misol uchun 10 yil o'tgandan keyin bu sifat pastroq bo'lishi mumkin, lekin mazza qilib odamlar ko'radi. 10 yildan keyin sizni qanaqadir katta biznesmenga, multimilliarderga aylanib ketishingiz bordir deb xudo biladi. Shuning uchun bu intervyu qoladi. Akota Pudilona men birinchi intervyu olgan bo'lib qolaman. Akamdan, Ibrohim akamdan. Bu mana shu har taraflama motivatsiya bo'lyapti. Xolisa mana planli qilib oldim o'z. İşte yamanda, yani yaman qısa bular kendi, qısa bular kendi yine arsa bular. Okey, yamanda hazır, sizi indi sınayımız. Tez-tez saval veremanda, Qara, tez cavab verişim. Bilic, saval, tez-tez de, sınayımız, özümüzü sınayımız. After tuning, uz namını yoxotub qoyuşdan qorxışız, rastın? Rast. Yaşlıydagi qilgan işlərinizdən uyalasınmı? Yox, uyalım ya. Uyalmıyız? Yox. Instagramınızı yaxşı narx beyişsə, satışız rastda? Yox, yox. Satıysın? A-a. Evet. Milyon yam alışım ya. Uydakilerinizi çöntaylardan, yaşlıgızı ploganınızı rastla. Bogan. Sevgiyen kızınızı aldığı boru, sevgisi harkılı almaganınızı mı rast? Ya, yok. Bogan. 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 Ben moşine kırışıp edeyim. Maktab payıtıdı bogan. Maktab payıtıdan ki moşine kırışıp edeyim ben o. Oku unaq narsalar unutib olasiz. Bogan. Faqat biznes bilan yurasiz. Qanaqa insonlar sariq moşine mina oladi? Qichu insonlar. Sizin Instagramingizdagi bir dona reklamangiz o'qituvchining 2 oylik oyligidan ko'pligini qanchalik rost? Bo'lishi mumkin. 1 yillik oyligidan ham o'tib ketishi mumkin, lekin bora-bora. Tepa hokimiyatdan. Xo'p, ikkinchi marta uylanishga ruxsat bo'lsa, uylanamiz? Tepa hokimiyatdanmi? Alloh nasib qilsa uylanamiz. Uzabzor rostdan ham yaxshi blogermi? Uzabzor takoy bloger, okey. Toshkent yoki Dubai? Toshkent. Qovun yoki tarvuz? Tarvuz. Qizil yoki sariq? Sariq. Topayotgan pullaringizni sanoqiga yetolmayotganingiz qanchalik rost? Hozirdan nima? Ko'p. Men oxiriga yetolmayapman hozir, okey. Instagramda qizlar tanishaylik deb sizga yozadimi? Juda ham ko'p. Rostdan? Ha, ko'p. Men topdim. Nimaga siz hamma qizlarni lyubimchik deydi? Ko'p ko'chada eshitamanda. Ayo'g'a. Shunaqa deydi. Saru Mers shunaqa ekan-da, okey. U Saru Mers sevyapti. Ichida shopir nima, okey? Inson tashqi ko'rinishi blogger bo'lishga yordam beradimi? Yo'q. Yumshoq bolalarni ko'rsangiz, jahli chiqishi rostmi? Yo'q, yumshab ketaman. Jahlim chiqadi. Sadda yumshoq bolalar bilan sadda gaplashaman de, mana yumshoq muomala qilgim keladi ularga. Ya'ni lekin aniq fikrga bormanglar. Tamam, okey, shu Mercedes-ingizni menga hadya qiling desa rostdan hadya qilarmidingiz? Xo'p, yaxshi podpiskim konkretni jinnisi bo'lsa, ha, shunaqa darajaga yetamiz, podarka qoraman. Oxirgi marta yirtiq paypoq qachon kiygansiz? Ko'p kiyaman, okey. Oxirgi marta qachon bo'ldi? Oxirgi marta bitta okani kiyunakarga borganda bo'lib qoldi, okey. Rostda? Ha, marker sotib oldim, shuni bo'yab qo'ydim, okey. Jovlon aka, sanam yomon operatormi? Kim edi Jovlon aka? Ha, Jovlon aka. Jovlon aka bilan yaqinda tanishib, ya Jovlon aka menga zo'r narsalar o'rgatdilar. Xudo xolasi ishimiz zo'r ketyapti. Jovlon aka biradi yaxshilar zo'r. Xovrangi bilasizmi? Xo'p, o'sha rangni rostdan ham yoqtirasizmi? Xovrangmi? Ha, ruschasiga o'girib ko'ring-da. Ha, yo'q, yo'q. Omadli inson kepka kiyishi rostmi? Omadli inson kepka. Omadli insonlar chosh to'g'ilgan kal bolalar kepka ko'proq kiyadi. Maktabda faqat 2 bahoga o'qiganingiz rostmi? To'ppa to'g'ri. Hayotda qarzi bor inson bilan qarzi yo'q insonni farqini nimada aniqlaysiz? O'zi, okey, qarzi bor insonlarcha o'zini o'zi sotib qo'yadi, okey. Rostda. Ha, muomalasini bilib olasiz, okey. Chunki u sizdan ham qarz so'ramoqchi bo'ladi, ozgina sizga patta qo'l ko'radi. Insonlarni yoshligingizda ko'p aldaganmisiz? Yoshligimda aldaganman. Hozir unaqa odatimni tashlaganman. Eng katta tushgan pulingiz 20 ming dollar ko'pligi rostmi? 20 mingdan ko'pligi rostda? Tushib qolgan pulimmi? Ha, undan ham ko'p bo'lgan. 666 raqamini ruschasiga yetib ko'ringchi. 666. Tezroq yetib ko'ringchi. 666. Oqa o'rchani zo'r bilmayman, lekin o'rchani pastli bilmayman. Qovun orqasidan suv ichish foydali ekanini bilardingiz? Chilla qotayotgan bo'lsa, ichsangiz tekin dori. YouTube knopkasini olmasangiz xafa bo'lmaysizmi? Xafa bo'laman. Xafa bo'lasiz. Ha. Bu orzuim mana. Suvsiz yashay oladigan hayvonni bilasizmi? Suvsiz yashay oladi. Suv ichmaydimmi? Yo'q, ichmaydim. Umuman ichmaydim. Tuyani bilaman, ko'p suvsiz yura oladi. Suvsiz yura oladi. Lekin undan ham yo'q bilmas ekanman. Koala degan hayvon bor. Nima? Koala. Koala, ha, daraxtlarda yuradi, andaqa. Uchomaydi yerga. Ha, yo'q. Yashaveradi. Ha? Gap yo'q. Insonning bitta tana a'zosi bo'lmasa yashay olmasligi rost. Bitta tana a'zosi bo'lmasa, ha, yuragim.
Endi oke mana qarang-da, hozir unaqa bir sizni bir kafedangiz ko'tarib oldik-da. Ha. Endi siz bizga ishoningizni ko'rsatsangiz. Bo'ldi, oke. Juda katta-da, endi uni ko'rsatishga, har bitta joyini ko'rsatishga ancha vaqt ketdi. Shuncha bir ko'rsatib o'tsangiz. Avtotuning uz qayerdan kelib chiqqan ham shunday aytib bersangiz. Bo'ldi. Avtotuning uz, mana nomi ham kelib chiqqan qanaqadir brend-ku bu. Kimdir o'ylagan-ku, o'zi o'ylagansiz misol uchun. Shuni aytib bersangiz, xudo xolisa. Bo'ldi, uni xudo xolisa borib ko'rsatib, podpislarga yordam beringlar, yaxshiroq. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi, qani ketdim. Ketdi tavola. Biz hozir avtotuningda stankasi turibmiz. Juda ham katta joy. Oybek aka ko'pchilik uni kichkina joy deb o'ylaydi. Bu yerda hamma uslugini qilingan. Masalan, axranini butkali qilib qo'yganmiz. 24 soat kamera, boshlanishi shu vulkanzas, ana oldida gamburgerxona, bu yerda moyka, bu yerda avtoservis, bu yerda bo'lsa do'kon, ketdi bu yerda elektrik, hadovchi, ikkin polirovka keramika, moy, tonirovka, ximchistka, pasroda kuzovnoy. Qarshoqqa kelasiz. Hammasi bor-da. Hamma ishingizni bitkazasiz. Masalan, do'konga kirib, mejikar pul qo'yda turib, hadovchiga boshqaga bormaysiz, tonirovka boshqaga bormaysiz. Kelasiz, hamma ishingiz bitadi. Xo'p, yaqinda men mashina olsam yangi. Xo'p, kelaman o'zingizga. Oke, keling. Video qilamiz, seriya qilamiz olgan bilan. Bo'ldi, Oybek aka mashinasini takoy jinni qilib tuning qilamiz. Xudo xolasa. Bo'ldi, jentra olaman, qop-qorasidan mana. Qotta bolanikidan va? O'zi moddadan qoldi, oke. Ha, endi ana 10x chiqsa jentra sindiradi degan gaplar bor, lekin qiyin. Ha, qiyin. Ba'bir jentrani qotta bolalar deb tanitib, obrus xop ketganda ba'bir. Mana mashina to'chog' sizniki. Ha, bu to'chog' meniki. Buni oke, yili nechchi? Bu 2020. Yangi ekan. Ha, yangi. Malibu oldim. Oke, 511 jentram deb aytdim-ku. Mazza qilardim, odamlar qarasa do'manu. Malibu da cha mazza qila olmadim-da. Rostda. Odamlar qaramayapti-da, oke menga-da. Mani men oddiy krakashchi bo'lib yurgandi yuraman-da. PR xol olmadim-da. Men odamlar qarasa anaqa bo'lsin, shov-shov bo'lsin deyapman-da. Malibu shov-shovga bo'lmasa ekan, oke. Keyin shu Mers chiqib qoldi. O'zi Oybekki planim Mustang yoki de Camaro olish edi. Ha. Bu mashinani tarixini aytib ketaman. Bu mashina o'zi bitta qiz haydirdi. Bola, bu o'zi saruligi menga yoqdi. Bu mashinani o'sha qiz 72 ming dollarga olgan ekan. 72 ming dollarga olgan, 60 ming dollarga sotuvga qo'ygan. Saru rangiga hech kim olmagan, tushunasizmi? Saru rangi hech kim olmagan. Yotdi buni 55 ming qilishdi, 50 ming qilishdi. Oxirida 45 ming qo'ydi, men yugurib borib oldim. 44 mingga oldim. Hozirgi kunda 60 mingga sotmayapman. Chunki men diskani o'zini 4 ming dollarga qo'yib turganman. Keyin mashina buni AMG si bordi. 4.5. Kichik bitta o'tib ko'ring bemalol. O'rtoqlar bismillah. Voy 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 onam. Chuta ani rossiyali blogerlarga o'xshab ketdim-ku. Litvinga? O'sh yaxshi kerak. Voy voy voy. Oke, buni minsangiz anoku. Qanaqa his-hayajonlar o'tgan birinchi. Ha, boshida oke mana bu mashinani hozir hadeb yuraman, hamma qarayapti. Masalan, ko'zga tushadigan mashina bo'lgan, manzil qolma. Boshida oke, bu mashinaga o'tirib haydashim bilan 511 atmosferasini berdi oke. Buni men manza qiladigan joyim, oynani tushirsiz, Stokio deb mashinasiga ko'pchilik manza qiladi. Stokio odamlar mashinasiga qiziqadi. Men o'zim ham shunisiga qiziqqanman. Ikkin buni oldilarini AMG qilganman, oke. Bu o'zi oldi bunaqa faralarni o'zgartiribsiz. Yo'q, fara emas, oldi mordasi o'zgargan. Ha, bu restyling AMG paket bo'ladi. AMG paket bo'ladi. Shunisini qilganimdan keyin PR yanada kuchayib ketdi. Ya'ni odamlar qarashi ekan, har bitta yo'lni o'zida odamlar atmetka qilib tashlashyapti-da. Turishini qarayman, yeyman shuni. Mana o'zi birinchi mordasi hamdaq bo'lgan. Ha, shuni olib olgan. Mana ha. Buni AMG si oke, choy damlatadi. Ko'p mashinalik, motori katta-da. Mana ko'rasizmi? AMG hamdaq palasatli qo'lgandan keyin
başı zor bo'ldi. 1.3 turbina. Malibu Premier'dan qoladi, Malibu 2 to'rni olib qo'yadi. Shunaqa. Lekin ha, torchlar anaqalari zo'r, aka. Eng mazza qiladigan joyini ayting. 6.5 tiydi, aka. Seriozmi? Matiz. Malibu'ga, aka, 500 ming benzin qo'yardim. Bir hafta ham yetmasdi. To'rt kunni o'zida suyab qolardi. 100 ga 6.5 mi? 100 ga 6.5 ha. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. 1.3 de bu. 1.3 turbina. Gentral'dan ham kam yuradi. Pachti Spark motori bilan bir xil de bu, pachti. Chonsim, Spark 1.2.5 u. Bu 1.3 turbina qilingan. 8 sekundda 100 ga chiqadi. Uşağız demez. Ende basıp yürseli, spor turizmine otkasseli, 9'a geçiydi. 9'dan tepi yemeydi. Basıp yürgendi. Anu videonu koydum mu? Gentra 19'a yotkanı. Ma, koydum. Halkalık ki. Ma, Gentra oldum, okey. Ötken yeli, havas kılıp, polni taraf, tayinirovka kılıp, ama nema tuning olsa kıldırdım da, benzinde yürüdüm, okey, 16'ydı. Shunaqa hozir kam do'rlarni yoqib, yo'q, ana mashinani ozgina qiynasiz 20 ta chiqib ketyapti. Kim aytdi buni? 16 ta kuniga hali qancha qo'yib yubordim menga. Siz aka boy odam hisoblanasiz-da. Yo'q, 20 ta benzin. Benzin bemalol qo'yganman aka. Ha, sotdim. Men aytdim, "Menga 16 ta benzin undan dedim. Gazda yurgan yaxshi qo'ldirdi dedi. O'sha jetrani aytaman, oddiy odam haydamaydi. Ana benzin pula mas'uliga o'shaning uchun 20 ta qo'yib, qarachi yurishdi-da. Ey, bu 6.5 ta, 4 ta bu nima gap? Nima deyapti bu? 6.5 ta, shov-shuv hokimiyat qayqaryapti. Ey, yomon aka, yomon qoribsiz-da aka. Shunaqa gap. Aka, qara, endi navrotlarni aytib-o'ting. Oldi morda. Oldi mordasi, ko'rdingizmi? Keyin orqasi qarang. Orqa mana bu spoileri. И AMG вихлыпы, гурушеттілары, машу общий наворот, окей, $1000. Malibu'ni bitta oldi premier bamferi, okey, $1400. Bitta doni oldi bamferi, faras bilan. Bu hamma общий body kitlari $1000, okey. Arzon tushyapti. Masalan, okey, men Mers olsam qimmat deb yurardim, arzon ekan asrlar, okey. Vashcha arzon ekan, bo'ldi. Tuningi Mersniki arzon, to'g'ri, endi original germaniyalik qimmat. Endi hammasi Xitoydan, daj Malibu'larni, bamferlari Xitoydan chiqdi. Bu ham Xitoyki, shunaqa narx, aka. Malibu'ni mana bu bitta tepa degan spoileri bor-ku, $200 oshib turadi. Mana mana shu $75, aka. Nima deyapti bu? Mana uska bagaj ham katta, aka. Oy, ichki uxlasa bo'ladi. Bagaj katta, aka. Jonaga ketaveramiz, uxla. Zo'r, aka. Zarning yurgandan hatto kamera chiqadi, shans kayib beradi, mana bu vuq ko'tariladi. Kamera hozir zarning yurganda chiqadi. Mashinalar yaxshi. Do'koningiz ancha katta ekan. Do'konda nimalar bor? Do'konda, okey, xo'p, mashinani o'chiraylik, kiramiz. O'rta olib ko'ryapsizmi? Biznes qilsangiz, soqqa ham bor, soqqa qilsangiz, mashina ham bor. Toychoq. Do'konda xudo xolisa hamma narsa bor, okey. Odamlar o'ziga kerakli narsani topishadi. Do'konimizda 100 kvadratli joyga hamma narsalarni qo'yib qo'yganmiz. Misol uchun rulla bor, aka. Rabochi rulmi yoki yangi? Yo'q, bu yerda rabochilari ham bor, yangi. Tuning qilinganlari ham bor. Boy, men sizga aytayotgan rulim Oybek Cobalt. Mana mana shu rul. Boyga legenda rul. E? Ha, hali. Shuni yaratgansizlar-da. Mana mana shu. Mana mana shu rul oki Cobalt'dan yasalgandi. Mana knopkalari endi bu qo'lgan. Bu ham yangi bo'ladi. Odamlar shunisi bilan qiziqib oladi, anaqa akuprintli qilinganda chetlariga. Keyin mana bu yerda ham bor boshqa rullar. Bularni endi ichida BUSI ham bor. Keyin har xil yangi dizaynlar ham bor. Eng qimmat rulimiz mana mana bu. Mercedes kabi ham. $800, aka. Mana shu ya. Karbonmi?
Ben bu Alicantara, ben bu kuvunni karbon. Ben tepeler. En kıymet ürünümüzü ben de. Lipstopları. Kale. Anam o, adamla alıyordun mu? Adamla alıyordu ha. Bu rulumuzu şimdi... Centrilgi koyadı. Bu rulumuzu önceden beri Türk dozu. Çünkü bu ne kadar alıyordun adam kamera. Alnın kopra bulardı. Az biliyor ya, adam... Klientle sal... Kemal ketti demek ki, bilirsin mi? Bu rul çıkandı ki. Mali bu rul trendke çıkıp etti. Sada mali bu rulu kaç kaldır? $230. Bu... Mali bu rul hazır tortilib qolgan. Hozir kunda ko'p odamlarni e'tiborga tushdi, ko'p odamni otganligi uchun $230 o'p ketgan. Buni narxi yo'q, yana 250 chiqib ketishi mumkin. Yo'kida $200 pastga tushib ketishi ham mumkin. Tortilib qolganligi sababli. Men bilsangiz, gentrallarga yana Amerikan kifari qo'yilyapti. Komplekt qancha turadi hozir? $400. Demak, oshib ketishi. Mana bu ham xuddi shunaqa. Qarang, Koreyadan kelishi kamroq bo'lib qolgan. Bu faradan butun Toshkentda 3000 ta bo'lib turardi, odamlar o'zini narx sotardi. Hozir 500 ta bo'lib qolganda, oshib ketdi. Talab kuchli, narxini oshirib qo'yishgan shunaqa. Tushunasizmi? O'zi komplekt obshi $270 ham sotgan paytimiz bo'lgan. O'sha eslaymanda $300 deyishdi. Endi shunaqa ko'tarib ketib qolgan bu hozir yana o'sotdi bu, aka. $500 chiqish ehtimoli ham bor. Mana bu patentli noto'g'ri o'ylashadi. Biz narx yozsak, aka, masalan, Amerikan kifarani $250 deb yozamiz-da. 2 kundan keyin narx oshadimi? Chunki odamlar shu eski rasmni ko'radi, Amerikan kuni nechta bo'ldi dedi. 270 desa, 3 kun oldin 250 qo'ydilaringmi dedi. Aka, 3 kun oldin edi narx oshgansa. Salli iki kıl yapar iken salli dedi, telefonu koyup koyadı. Notor öyleşerdi. Şu an çoğu narx yazmıyor yok etkimizi. Şu an çoğu kop patpişlerin cevabası şu. Demek ki narx etmiyor salli. Ben şu $200 koyamıza da narx $150 çöp et koyadı. Boşka magazinden koşardı, $150 geldi. Lekin ben de bir ay aldım, $200 koşkendi. After tuning kımmet satarken alıp koyadı. Şansı ben aşağıdan asası vardı. Okey, şu an çünkü narx yazmayımızı. After tuning sohasıdır. Narx nova oynaşı vaşı cüden bu. Amerikan kifarı bir haptan içi de şanssız 6 Mart'ta hoşken. Kurnuyu hoşken kere yavuz. Şanssız mı başlaka? Bana bir soru var. Tanyerovka orası da. Orada Tanyerovka narkı düşüp gitti. Talep kopayıp gitti. Kanaka böyle narkı kötar değil am. Okey, doğrusu ne diyeyim? Tanyerovka ki ruhsat bergenden kige. Tanyerovka çılan işi oldu. Okay? Rasta. Yaşı böyle de öyle mi? Okey? Niye? Nima gap degan savolingizni kutotdim. Hozir tanirovka ruxsat bergandan keyin nima ko'payib ketdi? Tanirovkachilik ko'payib ketdi, o'k. Konkurent slishk bo'lib ketdi. Pista sotayotgan ham tanirovka o'rdi, uryapti. Tushunasizmi? I naroda gilam sotayotgan ham tanirovka chiqib ketyapti. Ko'p-ko'p okalar tanirovkaga pul tikishgan, tushunasizmi? Oshpazam tanirovka pul tikkan, naroda suv sotadigan ham tanirovka pul tikkandi. Tanirovka bo'lib ketib qolgan, obyom ko'p. Hozirgi kunda mana shu O'zbekistonda ishoning bir 2 million rulon tanirovka bo'lsa kerak. Keyin hamma tanirovka chiqib ketdimi? Tanirovkachilik ko'p, plyonka ko'pmi, nima bo'ladi? Narxnovalarni sindirish bo'ladimi? Narxnovalarni bir-biridan sindirib yoshibdimi? Chansmi? Bu yolda narx o'ynab ketganmi? Tanirovkachilarning qadri o'lib ketdi, aka. Boshida bir hafta mazza qilishdi. Bir haftani ichida tanirovka uradiganlar urdi turib oldi. Tanirovkachilarning qadri o'lib ketdi, aka. Tanirovkachilar oldin 50 ta bo'lsa Toshkentda, hozir aka 300 ta bo'lib ketgan. Tanirovka 30 ta odam uradigan bo'lsa, hozir 500 ta odam urgan. Ular hozir nima dardi yuribdi? Tanirovkani bitta rulonni $200 urgan bo'lsa, $150 ham sotib olishga rozi. Pulni yetish kerak, aka. Bo'lsa ani mol qolib ketadi. O'zini pulni chiqarsa, aka, undan xursand odam yo'q. Zarariga ham rozi, tushunasizmi? Mashtaq bo'lib ketdi, aka. Hozir o'ylaydi, ko'pchilik tanirovkachilar boyib ketdi deb o'ylaydi. Yo'q, bunaqa emas. Men ko'p joyda mana shu brendingizni ko'rdim. After tuning. Pask chiziqcha uz. Bu siz brendingizda? Bu brend. Qayerdan o'ylangan, qayerdan topilgan? Xo'p, birinchi o'sha
YouTube'larni ko'rganman dedim. Bitta nom topishim kerak bo'lganda. O'sha paytda avto tuning kam bo'lardi. O'zi meni bilsangiz, meni auto tuning us qilganman-da. Bu mana shu nazivani aniq bo'lmagan, zaynat bo'lmagan-da. Mana shu bilasizmi, bir xillarni tochka qo'yib qo'yadi yoki palasidan ikkita qilib qo'yadi, ot zaynat bo'ladi. O'sha paytda shu ot zaynat bo'lmagan. Bu auto tuning-da. Buni AVS ham menda, okay, mana. Avto tuning us ko'rasizmi? Bunisi ham menda. Bu ham zaynat bo'lmaganda, tushunasizmi? Mana men ham kanalda ko'p yurg'izamanda, okay? O'zimda kanalim ko'p. Instagramda hammasi yuradigan kanal. Men o'zimni shaxsiy kanalim 254 mingta. Keyin mashina oldi sotdi kanalim bor. 336 mingta. O'sha men avto tuning bor. 47 mingta. Misol uchun men avto tuning shop bor yurg'izamiz. Bu ham yaxshi ketyapti. Keyin avto tuning detailing mana Doston yurg'izadi. Kaynirovka Nusrat bor. Yana misol uchun hamyoda chi yana chiqib keladi kanal. Okay, o'pshi 12 ta kanal bor. Avto tuning chip kanalimiz. Hamma bolalar kanal ochib berib, ichiga odamlarni haydattirib berganman, o'zimning odamlarni shunaqa qilib yurg'izorganman kanallarni. Hozir bolalarni o'zi yurg'izib, polnisi o'zi olib boradi. Kanallarning hamma kluchi menda turadi. U bola ketib qolsa, o'rniga boshqasi kelib yurg'izadi. Hammasi o'zimga bog'langan, o'zim nomerimga ochilgan. Avto tuning uzi bilan o'sha auto tuning uzi o'zimga olganman. Bu nom to'g'ri, hozir misol uchun omma biladigan anaqa-da bu nom. Yaratilmagan avto tuning degan gap bor. Bor. Yevropadan auto tuning bor-da. Mana shu narsa menga bog'lanib qolgan. Lekin otini o'zgartirmoqchi bo'lganman, o'zgartirmaganman. Ko'pchilikdan maslahat so'rasam, o'zgartirmaganman. Keyin mana shu logotipni keyin chizdirganman. Men bu nom misol uchun, mana shu nom nima ko'p avto tuning degan gap ko'p. Hozir avto tuning desiz, rosa ko'p chiqadi. Bir 30 tacha avto tuning chiqib keladi. Avto tuning tochka, avto tuning UZZ, ikkita Z-si bor. Auto tuning ikkita chizuv, tushunasizmi? Meni ajratadigan mana shu logo. Men nom hammada bo'lsa ham, lekin men bu bitta menda. Ma'nosi nima endi buni? Mana bu A-ti. Xuddi shunaqa. Kurugini men balondan usumi kolisoni. Xo'p, bu dizaynerga chizdirtirganman. Karantin paytida o'ylab topilgan bu narsa. Podpisliklarga o'sha aytganman, kim dizayner yaxshi deganman, Moskvadan chiqqan, chizdirtirganman. Menga 100 talab logotiplar tushirishgan. Bu narsa shu A bilan T ni kofe qilib logo chiroyli bo'lishini shakllanishida bu. Chiroyli bo'lish uchun. Men avto tuningga mashinaning rasmini qo'ygim kelmagan, okay? Mashinaning rasmi hammada bor. Avto bir bolada mashinaning rasmini, kuzupini rasmini qo'yib qo'ydim, nima qilib. Unaqa narsa xolamaganmanda. A bilan T dan nimadir yaratib beringlar deganman. Mana shu kuchli dizayner bor ekan, menga to'r xil dizaynda tashlagan. 20 ta tashlagan, 20 tadan ichidan 4 tasini tanlaganmiz. 4 tadan ichidan 3 tasi, 3 tasining ichidan 2 tasi, 2 tasining ichidan bitta shu tanlagan. Bu nima emas, podpisliklar tanlagan buni. Chunki apros qoldirganman, qaysi biri siliga yoqyapti deganda, hamma shuni tanlavergan. Zo'r, zo'r o'g'li. Biznesdan ichida borasi qilib kelganman, hammasi yaxshi bo'lib kelgan, ichida ozgina emas, ko'proqda ham tushib qolgan joylarim bo'lgan. Daje umuman bir sim pulsi qolib ketgan joylarim ham bo'lganda, o'shani aytdim, o'shanda ko'nib tushirish kerak emas. Faqat misol uchun bitta qanaqadir oylik ishlarda ishlab qotib qolmanglar bolalar. O'zingizlar nimadir yaratinglar, o'zingizlarning biznesingiz bo'lishi shart. Misol uchun hammanglar kuchli insonsizlarda. Kuchli insonsizlar sizlarga faqat shu bizdagi odamlar motivatsiya berib tursa, albatta. O'shanda xudo xolasa nimadir qanaqadir o'sha bitta lampochka yonadi miyangizda. O'shanga konkretni intilinglar. Nimadir jiz qildimi, bolalar o'sha ishni qilib ko'ringlar. Misol uchun bitta narsa biznesi mendan xuddi shunaqa. Oka o'zingizga qalbingizdachi anu jiz bo'lgan narsa bo'ladi. Ikkita kolonka turibdi-da. Mana shu jiz qildi-da. Lekin ana odam mana shu maqtayapti-da. Mashina olish kerak ekan-da. Oka jiz qilganda, tushunasizmi?
Ana mahtotdim lekin men bu yoqdi. Qalbingiz shunaqa qotdi. Bizni sen xuddi shunaqa bo'ldi. O'sha jiz qotgan narsa Alloh sizlarga mana shuni qil deyotgan. Sizlarga Alloh o'zi etmayapti, shunaqa yo'naltiribdi sizlarni. O'shanda qilinglar. Alloh bilan misolchun gaplashib, nima chiqsam yaxshi ekan deb gaplasha olmaysizlar. O'sha jizillikda ketyapsan, bittasi perashka sotyaptimi? Jiz qildi-da. Bash perashka men ham sotsam bo'ladi-ku. Deb qilib ko'rsanglar o'sha narsa yedi bo'ldi. Bu perashkani sotsam hozir nimadir obro'm tushib ketadi, bu kimdir ko'radi. To'g'ri, u obro' tushadi-ku, perashka sotib deb kuladi. Xudo xolasi, aytaman, o'sha kuladigan odamlar o'zingizlarni oldinglarga kelishi mumkin. Mani ishga oling, o'rtoq mani ishga oldi. Xuddi shunaqa narsa, men ham xuddi shunaqa uyalmay gapiraman. Ikkinchi bo'lganman. Maktabda qizni ko'rsatishardi, men eng kichi bola kimsa meni ko'rsatishardi, jahlim chiqardi. Men endi derdim. Lekin kollejda ham anaqada ham to'g'risi past baholarga o'qigan bo'laman. Allohning yo'li bilan shunaqa baholasi odamlar ko'ziga tushdi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Sizlarda ham xuddi shunaqa narsa bor. Faqat sizlar uyda o'tiribsizlar, o'sha narsani qo'zg'atsangiz bo'ldi, bo'ldi. Shunaqa gaplar. O'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar, akamizdan ajoyib, chiroyli va chin dildan bo'lgan o'zlarining fikrlari va maslahatlari bo'ldi. O'ylaymanki, sizlarga mana shu suhbat yoqdi. Kelinglar, mana shu joyda bitta telefon ro'zig'ish qilaman. Akam kanallarini opisaniyaga qo'yib qo'yaman. O'tamiz. Akamizni kanalni xudo xolasa ko'taramiz. YouTube kanallari, Instagram kerak yo'q akamga. YouTube ko'tara olsa, yaqinda yangi proyekt boshlayotganimiz. Xudo xolasa bangalatamiz. Shuning uchun o'rtoqlar, telefon yutolish uchun kommentariyada yozib qoldirasizlar, akamni kanallariga o'tasizlar va mana kanalga obuna bo'lishingiz kerak bo'ldi. Va render saytidan aniqlab olaman. Shuning uchun o'rtoqlar, sog' bo'linglar, kayfiyatni tushirmanglar. Sizlardan Oybek Rahimberdiyev va Ibrohim akam AfriTuning uz bo'ldi. Gaplashamiz o'rtoqlar, davay. Sog' bo'linglar.